Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, studiyamizga taklif qilingan hurmatli ekspertlar, mehmonlar, xush kelibsiz. Munosabat ko'rsatuvining bugungi soni ko'plab teletomoshabinlarimizning talablariga binoan xususiy mulk daxlsizligi qonun ustuvorligining asosiy omilidir degan mavzuga bag'ishlanadi. Juda ham savollar ko'p. Biz o'ylaymizki, bugun mana shu borada nima deydi? Ma'lum bir qiyinchiliklarga, mushkulotlarga duch kelayotgan tadbirkorlarimiz va fermerlarimizni savollariga javob beramiz. Siz ko'pni ko'rgan fermerlar vakili sifatida, demak, muammo va yechim. Qilingan ishlar Xudoga shukr o'zimiz bilan. Marhamat. Bu boradagi muammolar nimalardan iborat? Avvalo assalomu alaykum. Mana hozir O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi, mana Adliya vazirligi, kadastr agentligi, mana mutasaddi qishloq xo'jalik vazirligi, shularda ishtirok etishi aynan muddao bo'ldi. Savdo sanoat palatasi. Hozirda respublika miqyosida muammolarga to'xtalaman. Xuddi shunda. Respublika fermerlar kengashini vakili sifatida. Birinchisi, mana bu yil joriy yilda kengash tomonidan berilgan vakolatlarga asosan 10 mingga yaqin da'vo ariza kiritildi fermerlar manfaatida. Ya'ni klaster korxonalari, agrokooperatsiya, mana iqtisodiy sudlar ko'rilyapti. Shularda shartnomaviy majburiyatlarni bajarilmasligi natijasida fermerlarimizga juda katta, masalan, zarar keltirildiki, agar texnik tadbirlarni o'z vaqtida o'tkazishmadi. Agarda raqamlarga qaraydigan bo'lsak, mana 10 mingga yaqin da'vo ariza kiritilgan bo'lsa, 1 trillion 677 milliard so'mga biz da'vo ariza kiritdik. Ha, shundan sudlar tomonidan qanoatlantirilgani 6889 ta. Ha, summasi 1 trillion 386 milliard 689 million so'm. Endi shundan undirilgani 1398 holatda 713 milliard 712 million so'm. Bu bilan nima demoqchiman? Bu bizni mana shu respublikadagi shartnoma majburiyatlarini bajarishida achinarli hol. Ya'ni hozirgi kunda biz eski qonunlardan foydalanib kelyapmiz. Xo'jalik yurituvchi subyektlar shartnoma huquqi bazasi to'g'risidagi qonun. Keyin qishloq xo'jalik mahsulot yetishtiruvchilarining masalan shartnomalarning tuzilishi, bajarilishi, uni bekor qilish to'g'risidagi 2003 yildagi 383 sonli nizom bilan faoliyat yuritilyapti. Holbuki hozirgi kunda future shartnomasi kirib keldi. Klasterlar paydo bo'ldi. Biz zamonaviy mana hozirgi talablardan kelib chiqib turib, fermerlar manfaatida, klaster manfaatida biz qonun qabul qilishimiz kerak. Eng normativ bazani mustahkamlashimiz kerak. Endi shunda mana shu amaliyotda 3 ta muammoni ko'tarmoqchiman. Bu birinchisi, Oliy sudda plenum qarori chiqqan 2015 yilda shu tadbirkorlarni himoya qilish bo'yicha, ularning mulkini muhofaza qilish bo'yicha kelgan oxirgi joriy yilda 2023 yil 20 fevraldagi 6 sonli plenum qarori. Bunda shu prezident tomonidan qabul qilingan 2021 yil 8 iyundagi 643 sonli farmon inobatga olinmagan. Ya'ni yer munosabatlari tenglik va shaffoflikni ta'minlash, yerga bo'lgan huquqlarni ishonchli himoya qilish va ularni bozor aktiviga aylantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonda umuman boshqa yo'nalishlarda yer berish, yerni masalan zaxiraga qaytarish, hokimlarning vakolatini qisqartirish, viloyat hokimlarining vakolatlariga qo'shib berish, shu yer masalalarida. Shu masalalar oydin yozilgan. Nu mana shu Oliy sudning plenum qarorida 2013 yildagi 22 sonli fermer xo'jaligi yer uchastkalarini maqbullashtirish, uni tugatish tartibidagi to'g'risidagi nizomga asosan ishlab kelyapti. Uni yo'llanma qilib joylarga berib yuborilgan. Men endi mana shuni paytda bola aytmoqchimanki, buni biz zudlik bilan to'g'rilashimiz kerak. Chunki u nizomda aytilyapti. Fermer xo'jaligi kengashini xulosasi kerak. Tuman kengashlar, deputatlar kengashini masalan qarori kerak. Yer berish komissiyasini xulosasi bo'lish kerak deyilyapti-da o'sha nizomda. Holbuki bu prezidentning farmoni bilan bekor bo'lgan. Ya'ni qaysi farmonlari bilan? Qarorlari bilan. 2021 yil 63-17 sonli, 62-17 va 63-20 sonlik 21 yil
Oktyabrda kabul edilen farmanlar bilen, kengeçlerde yer alıştaki mesela kulasası vakalatı alıp taşlayınca. Demek bu boyunca senatını hem Özbekistan Respublikası Ali Meclis senatını hem kararı kabul edilince. Yani 21. yıl 29. meydaki 310 sanlı kararı. Bunda şunu değil yaptı. Uşbu kararga esasen, amaldaki kanunçilik hücrelerine esasen, halk deputatları, mahalli kengeçlerinin, fermer hocalıkları, kışlak hocalıkı karhaneleri ve başka tedbirkarlı sübikleri hem de hakimliği ortasındaki şartnamevi hukuki münasebelerine araylaşışı vakaleti mevcut emeklilik belgeye koyuluyor. Yer kodeksinin 24. maddesi hem de fermer hocalıkı doğrusu kanunun 13. maddesi göre yer üçeskelerinin icraki alış şartnamesini müddetten aldığın bekar kılıç taraflarının kilişuğu bilen, bunda kilişuğu erişmeyen takdirde ise sudning hal qilish qarori bilan amalga oshirilar. Bu birinchi muammo. Endi ikkinchi muammo. Mana bo'lmasa shunday qilsak. Birinchi muammoni muhokama qilsak. Endi sizni e'tirozingiz, meni anglashimcha shunday bo'layaptiki, prezidentimizni farmoni bilan belgilangan eng so'nggi haligi nima deydi? Taraqqiyotimizga hamohang farmoni bilan belgilangan yangiliklar chiqarilgan plenumda hayotda bu joriy qilinmay eskicha ishlab kelinyapti va bu fermerlarga juda katta anglash huquqlarini poymol qilyapti. Poymol qil. Yana bitta savolim bor, keyin mana oliy sud vakillari, chunki bu bartaraf 10 mingta bu kam emas, o'zini ishda fermer bor, 10 mingta da'vo arizasi kiritilsa, endi bugun xususiy mulk deganda hali ham ko'rardik fermerlarni dodlatib, paxtaqalarga 33 mingta. Yo, umumiy 100 mingta fermer xo'jaligi bor. Yo, hali yerini olib qo'y, yerini o'zboshimchalik bilan buzib tasha, ko'rib turamiz-ku ijtimoiy. O'shanaqa holatlarga barham berildi, berilyaptimi yo u ham hali davom etyaptimi? Hozirgi kunda ham bor, mana joriy yilda masalan 130 ga yaqin hokim qarorlarini bekor qildik. Tuman, viloyat hokimlarini. Shu qonun buzish holatlari uchrab turibdi ayrim viloyatlarda. Marhamat, oliy sud vakillaridan marhamat. Bu nihoyatda lekin tashvishli narsa, bu da'vo bo'lyapti. Mazmuni juda tashvishli. Men shu bo'yicha fikr bildirsam. Marhamat. Xo'p, demak, oliy sud plenumi qarori o'zi nima degan savolga javob bersam. Oliy sud plenum qarori, demak, sudlar tomonidan ko'rilayotgan ishlar umumlashtirib, qaysi sohada, demak, ishlar qanday ko'rilayotganligi bo'yicha yagona sud amaliyotini yaratish bo'yicha Oliy sud tomonidan beriladigan rahbariy topshiriq. Bu sudlar uchun majburiy hisoblanadi va kerak bo'lsa tergov organlari va shu ishda ishtirok etuvchi shaxslar uchun ham majburiy xarakterga ega bo'lgan hujjat. Oliy sud plenum qarori. Endi haqiqatda yer qonunchiligi bo'yicha juda ham ko'p o'zgarishlar bor qonunchilikda. Prezidentimizning qarorlari, farmonlari, Vazirlar Mahkamasining qarorlari bor. Endi bu o'zi juda katta institut. Yer bilan bog'liq. Chunki har qanday tadbirkorlik ham, fermer xo'jaligi ham, oddiy insonning hayoti ham yer bilan bog'liqda. Uy joy deysizmi, boshqa deysizmi? Albatta, fermerning yerini olib qo'yadimi, tadbirkorning yerini olib qo'yish masalasimi yoki oddiy fuqaroni hammasi yer nizolari deb ataymiz biz sudlar sohasida. Demak, bu o'zi alohida bir katta institut bo'lganligi uchun biz 2023 yil boshidan demak, Oliy sud sudlar tomonidan yerga oid nizolarni ko'rish bo'yicha alohida plenum qaror loyihasini ishlab chiqish bo'yicha Oliy sud raisining buyrug'i chiqqan. Bugungi kunda bu ish olib borilyapti loyiha. 3-chi marta har hamma vazirlik idoralariga bu loyihasi yuborildi. Ya'ni ularning fikrini olyapmiz. Fermerlar kengashiga ham yuborildimi? Asosan sizlar keldimi? Ma'qulmi sizga? Biz bu taklifni ilmiy kengash a'zolari, sudyalar hammasi ko'rib chiqadi. Men ham shaxsan o'zim ham shu ishchi guruhda a'zosi sifatida bilganim uchun aytayapman. Demak, bu maromaga yetkazilib, nasib bo'lsa shu yil oxirigacha shu plenum qarori plenumga kiritiladi va ko'rib chiqiladi. Endi bu yerda ko'p masalalarga, ya'ni qonunchilikdagi o'zgarishlarni sudlar qanday qo'llash bo'yicha yo'nalish beriladi. Ko'p muammolarga yechim topiladi, xudo xolisa. Endi ikkinchi masala. O'sha muammolarni davom ettiradigan bo'lsak, asosan sudlar nimani ko'ramiz? Biz nizoni ko'ramiz. Agar pastda quyi organ bilan fuqaro o'rtasida nizo bo'lmasa, sudga ishda o'zi chiqmaydi. Demak, shu yerda mulkdorning huquqi buzilyaptimi? Mulkdor bundan norozimi? Sudga murojaat qiladi. Sudga murojaat qilganda, endi hozir bugungi kunda mulkdorlarning huquqlarini himoya qilish, ya'ni davlat organlari tomonidan huquqi buzilsa, bu ma'muriy sudlar tomonidan ko'rib chiqiladi.
Endi ma'muriy sudlar ko'rilayotganda biz avvalo ma'muriy tartib-taomillar to'g'risida O'zbekiston Respublikasining qonuni bor. Shu qonunga muvofiq har qanday davlat organi, har qanday shaxsni huquqi bilan bog'liq qaror qabul qilishda o'sha qonunga rioya qilishi lozimligi belgilangan. Ya'ni birinchi navbatda shu oddiy sinoz degan tushunchaga qaytadigan bo'lsak, fuqaroning uy-joyini buzish masalasini avvalo, demak, eng asosiy shu fuqaroni tinglash degan prinsip bor. Tinglash kerak avval uni mulkini buzishdan oldin. Ikkinchisi kompensatsiya berish masalalari. Mana 2022 yil 29-iyunda yaxlit qonun qabul qilindi. Yer uchastkalarini kompensatsiya evaziga jamoat ehtiyojlari uchun olib qo'yish tartib-taomillari. Oldin turli xil me'yoriy hujjatlarda bu mujassam edi. Mana endi bittaga jamlandi-da prezidentimiz tomonidan qonun sifatida qabul qilindi. Bu yerda o'sha yerni uchastkani olib qo'yishda kompensatsiya berishda yagona tartibi. 6 ta holat bor. Ana shu 6 ta maqsadda jamoat ehtiyojlari uchun olib qo'yish mumkin. Qolgan holatda umuman muhokama ham qilinmaydi. Endi olib qo'yish masalasi shu jamoat ehtiyojlari uchun kerak. Kimnidir uyi, kimnidir yeri deylik, yoki savdo do'koni. Shu yerda birinchi masala avvalo shu mulkdor bilan kelishish kerak, mahalliy davlat hokimiyati organi, hokimlik. Shunga kerakmi? Shunga kelishsin. Kelishuv bo'lmasa, demak, bizda tazyiq o'tkazish yo'llari bor-da, mana sudlarda ham aytadi. Bizga majburan ariza yozdirib olgan, endi biz chiqayqa yoza olmaganmiz, akam yozgan. O'z ixtiyorim bilan beryapman. Da, vaholanki arizada matnida shunaqa pechat bor, shtamp bor, lekin sudga kelib aytadi, meni majburlagan. O'qigan, bu qilgan. Lekin buni isbotlovchi holatlar albatta yo'q, lekin bilamiz ichimizda majburlov choralari bo'lgan albatta. Lekin ariza bor. Endi shu yangi tartib-taomil bo'yicha qanday? Avvalo arizachini rozi qilish kerak, uni chaqirish kerak, uni fikrini eshitish kerak. Ikkinchidan, shu kompensatsiyaga o'zi mablag' bormi, yo'qmi hali? Agar mablag' bo'lmaydigan bo'lsa, umuman bu masalani ko'tarmayam deyapti prezident. Umuman bu muhokama qilmanglar uni buzish masalasini. Agar buni pulini kompensatsiya qilib berishga imkoninglar, moliyaviy imkoninglar bo'lmasa deyapti. Endi agar bormi, un bilan kelishish kerak. Kelishuvda ham turli tazyiqlar o'tkazish, svet tuzib qo'yish, suvni uzib qo'yish orqali tazyiq ham qilish mumkin-da, u mulkdorni narxini tushirish yo kayfiyatini tushirish uchun. Ana shu shunaqa tazyiqlarga ham yo'l qo'yilmaydi deb, demak, qonunchiligimizda mustahkamlandi. Eng katta bir o'zgarishlardan biri 2021 yil 1 avgustdan boshlab tuman shahar hokimlarini mulkiy huquqi vujudga kelgan shaxsni mulkini olib qo'yish yoki unga yer ajratish huquqi bekor bo'ldi. 62-43 sonli prezidentimiz qarori bilan. Ya'ni tuman bilan shahar hokimi bugun yer ham bera olmaydi, yerni olib qo'ya olmaydi. Bu vakolat viloyat hokimlarida bor. Yer berish masalasi ochiq auksion. Ochiq auksionda yutdingizmi, yer sizniki, masala yo'q. Endi tuman hokimlarida bunday vakolat olib qo'yilgandan keyin nizolar o'zimiz sezyapmiz, birmuncha nizo kamaydi. Xo'p, endi keyingi masala. Ana shu boyaga aytgan masala, meni arizani majburan yozdirib oldi degan masala, endi unaqa masala ketmaydi deyapti qonunimizda. Notarialniy voz kechish ariza deyapti. Notariusga boradi, voz kechadi, endi tuman hokimining qarori chiqishiga ham ehtiyoj yo'q deyapti. Notariusda bilamiz, o'zingiz ham hayotingizda borgansiz notariusga. Juda ham haligi ariza olish o'ziniga tartib-taomillari bor. Xullas shunday masala. Endi roziligini olmasdan turib buzmaysan degan bu, demak, prezident tomonidan qat'iy qo'yilayotgan tashabbus, ya'ni majburlov. Bilasizmi, mana kecha o'sha oziq-ovqat xavfsizligi bo'yicha Samarqandda juda katta anjuman bo'ldi. Davlatimiz rahbari shu bo'yicha birlashgan o'sha FAO degan tashkilot rahbarini qabul qildi. Bitta gap aytilyapti. Suv tanqisligi, logistika zanjirlarining murakkabligi, umuman oziq-ovqat xavfsizligi tobora keskinlashyapti. Bundan nima biz xulosa chiqarishimiz kerak? Bugun mana shu fermerlarimizga mutlaq erkinlik, qonun doirasida erkinlik yaratib berishimiz kerak-da. Lekin mana 130 ta hokim qarori bekor bo'ldi dedingiz. Demak, fermerlarning manfaatlariga zid. Hali ham fermerga men xo'jayinman degan ma'nodadir-da endi. Ularni turg'izib qo'yib, misol keltiraman. Zangiota tumanidan mana. Biz o'zimizni boquvchimizni aziz mishkorlayotgan modalchilik fermerlar faoliyat yuritadi. Hozirgacha soliqini to'laydi. Nu 16-yil yerda olgan bahorda kuzda hokim pinxona shu qaror chiqarib boshqasiga beryapti. Endi u odam 5 yil davomida foydalanmayapti-da,
Şu kararını o'rganib chiqqanimizda bitta holatga e'tibor berdim. Yer olish tartibi sud tomonidan o'rganib chiqilmagan. Lekin yana bitta narsa. Fermer bog' yaratdimi, uni ustidagi uni xususiy mulki hisoblanadi. Bu yangi konstitutsiyada ham yozib qo'yildi. Xususiy mulki daxlsiz deb. Davlat tomonidan muhofaza qilinadi. Demak, mana hozirgi holatda qanday buni yechim topiladi? Hozir o'sha eski fermer ishlab kelyapti. Yangisi MIB bilan boradi 5 yildan beri. Shuni masalan sudga murojaat qildi. Nazorat tartibida ko'rib beringlar. Sud qaytarib yubordi. Marhamat. Tadbirkorlarni o'sha fermerlarni vakili tomonidan 3 ta masala ko'tarildi. Birinchi masala o'sha shartnomaviy munosabatlar, ikkinchisi yer masalasidagi munosabatlar va hozirgina o'sha suddagi amaliyot to'g'risida gapirildi. Endi agar e'tibor beradigan bo'lsak, nima uchun bu shartnomaviy munosabatlarda nizo kelib chiqyapti? Ko'pincha e'tibor beradigan bo'lsak, amaldagi qonunchiligimizga ko'ra shartnomaviy munosabat tuzilganda taraflar ixtiyoriyligi va tenglik prinsipiga amal qiladi. Ya'ni har ikki taraf ham shartnoma tuzayotganda teng, har ikkalasi o'z manfaatini ko'zlayotganda teng huquqlikka, manfaatdorlikka ega. Lekin buni ochiq-oydin aytish kerak, bular mana tadbirkorlar, fermerlar buni inkor qilmaydi. Mana shu ko'pgina shartnomaviy munosabatlar majburiy ixtiyoriy deyiladi-ku, majburiy tartibda tuziladi. Ya'ni fermerning manfaatiga zid bo'lgan va unga majburlov yo'li bilan shartnoma tuziladi. Mana hozir bugun ular silliqlab gapirdi bu narsani. Aslini olganda 99% shartnoma yo hokimmi, sektor rahbarlari deymiz, hokimmi yoki bo'lmasam o'sha prokurori yoki bo'lmasam o'sha soliq sektor rahbarlarini yoki klaster aralashuvi bilan majburiy tartibda tuziladi. Mana mana shu nizolarni oldini olish uchun eng avvalambor o'sha biz qonun ustuvorligini ta'minlashimiz kerak. O'sha shartnomaviy munosabatga kirishayotgan paytda o'sha fermerni ham keyingi ikkinchi taraf bo'layotgan qaysi taraf bo'lishidan qat'iy nazar klastermi yoki boshqasimi tenglik huquqi o'sha tenglikka asoslangan u shartnoma majburiyatini olayotgandan keyin o'zini shu majburiyatni bajara oladimi? Shu ekinni eka oladimi? Ertaga yetishib bera oladimi? Hamma holatida. Ertaga shu sotish masalasiga kelganda ham ayniqsa o'sha produktda yoki mahsulot tayyor bo'lgandan keyin sotib olishdagi shartnomalarda ham fermerlarni pastga urib tashlaydi. Asosiy anaqa tepaga chiqib ketib qoladi o'sha buyurtmachini. Ana endi bu masalada sudda nizo ketganda mana hozirgina sudyamiz aytdiki, isbotlar berish har bir tarafni majburiyat o'ziga yuklatilgan. Masalan, da'vogar da'vo keltirayaptimi, o'zini da'vosini isbotla. Mana shu joyda fermer o'zini da'vosini o'sha boyaga aytayotgan keltirayotgan vajlarni isbotlab berolmaydi. Ya'ni majbur shartnomani tuzgan, lekin keladi, aka men buni majburan tuzganman. Men o'zimga qolsa bu shartnomani tuzmasdim. Shu sababli ham bu shartnoma shartlari bajarilmadi degan masalani ko'targan joyda mana bu yerda sudlarga isbotlab bera olmaydi. Men aytmoqchi edimki, bu joyda to'g'ri, sudyalar ham endi taraflar ikki tarafga majburiyat yuklatilgandan keyin sudyalarni ham lekin qonun doirasida qaysidir tarafga o'sha huquqlarni amalga oshirishda yordam berish qonun bilan cheklanmagan. Biz mana shu sud amaliyotini shu tarafiga qaratishimiz kerakki, amaliyotda bo'layotgan shunaqa isbotlash imkoniyati bo'lmayotgan holatlarga qaysidir ma'noda qonun nuqtai nazaridan boshqa nazarda ta'sir o'tkaza bilishimiz kerak. Endi ikkinchi tarafi, mana oliy sud plenum qarorini aytayotdilar, men bitta joyga e'tibor berganman, har qanday isbotlanishi mumkin bo'lmagan yoki qonunchilikda bir-biriga zid bo'ladigan holatlar u tadbirkorning manfaatida uni foydasiga hal bo'lishi kerak. Ming afsuski, biz sud proseslarida juda ko'p ko'ramiz, mana shu modda kamdan kam ishlaydi. Mana keldi bu yerda fermerning manfaati, bu yerda qaysidir mansabdorning manfaati turganda, ikkalasining manfaati isbotlash darajasi bir xil, lekin bu joyda tadbirkor yutib ketish kerak yoki fermer yutib ketish kerak. Nimaki qonunda yoki o'sha oliy sud plenum qarorida aniq ko'rsatilgan. Bunaqa vaziyatda fermer yutish kerak. Ming afsuski bunaqa emas. Mansabdor taraf yutib ketadigan holatlari bor. Endi achchiq haqiqat kimgadir boshqa narsani aytish emas. Bu yerda boya o'zingiz aytdingiz, kasallik davolashdan avval diagnoz qo'yish kerak. Albatta. Muammoning yechimini topishdan oldin xatoliklarni tan olish kerak va uni qayta xato ekanligini ko'rsatib bilish kerak. Shu nuqtai nazardan gapiryapman. Mana endi hozirgi 3-chi masalani aytdingiz, 3-chi masala nima dedingiz? Oxiriga qiz, hozirgi nimalar bo'yicha mana shartnoma deyapsiz? Alimsog'dan qolgan nimalar o'tib ketdi? Kontraktlar, davlat xaridlari, mana davlat buyurtmasi. Chunki hozir erkin yo'nalish qilib berdilar prezident. Ya'ni paxtachilik sohasida ham, g'alla sohasida ham bozor mexanizmi joriy qilinadi. Demak, hozirgi kunda yechimi future shartnomalar bo'yicha qonun qabul qilishimiz kerak. Tushundim,
Yer masalasiga biz qo'shni Qirg'izistonga e'tibor beradigan bo'lsak, u bilan bog'liq, masalan, yer bilan bog'liq nizolar, mana studiyamiz ham aytdi, yer bilan bog'liq nizolar deymiz-da, kamdan-kam uchraydi. Nima uchun u yerda yer bilan o'sha yerdan foydalanish, yer bilan bog'liq muammolar kam. Lekin bizni holatimizda yana boyagi holatga qaytamiz, yerni ijaraga berish, boshqa holatlarni ro'yxatdan o'tkazish, o'sha ijara shartnomalarini ro'yxatdan o'tkazish ham boyagi byurokratiya, boyagi o'sha hokimning o'zini huquqini o'tkazish, o'sha tanish bilishchilik juda avj olgan. Bu yerda davlat rahbari qonunlarni ketma-ket qo'yib qo'yapti, mulk huquqi bilan bog'liq. Hozir masalan mulk huquqi bilan bog'liq hujjatlarni oladigan bo'lsak 300 dan ortiq. Konstitutsiya deymizmi, mulk huquqi bilan bog'liq qonunlar deymizmi, xalqaro o'sha qonunlar deymizmi, deklaratsiya deymizmi, hammasi inson huquqlarini mulk bilan bog'liq bo'lgan holatda himoyalanishga qaratilgan. Lekin amaliyotga qaraydigan bo'lsak, ayrim mansabdorlarning o'sha byurokratiyaga berilganligi, korrupsiyaga berilganligi, undan tashqari qonun mohiyatini tushunib yetmasligi, huquqiy ong, huquqiy madaniyatli pastligi natijasida g'ayriqonuniy qarorlar qabul qilishga o'tgan. Katta rahmat. Endi baje 99% master endi siz endi bunga izoh berib o'tib keting. Biz xolis taraf. Endi bitta narsa to'g'ri. Men endi ko'rsatuvda ko'zlangan maqsad boya ham to'g'ri aytdingiz. Bu yerda kimdir tanqid qilish emas, tashkilotni muammoni tan olish, tahlil qilish, uni yechimi bo'yicha tavsiyalar berish. Bizda asosiy vazifamiz shu. Endi siz aytgan narsalar birdan qondan chiqmaydi-da bu. Konstitutsiya yangilandi. Xalqimiz prezidentimizga ovoz berdi, chunki bularni tayida mana shu xalqning manfaati yotibdi. Yakdillik bilan endi mana shu muammolarni yechish uchun safarbarlik e'lon qilindi. U qoniga, suyaklariga singib ketgan. Haligi baqir chaqir qilib fermerga xo'jayinlik qilish, tadbirkorning mulkiga ko'z alaytirishdan ko'rdik-ku. Shuni endi hozir biz bu yerda bir huquqiy yechimini topishimiz kerak. Shuning uchun bari bu muammolarni biz aytmasak, bu muammolar bir kun kelib ochiladi. Yechiladi, yechilmaydi emas, bari ancha chuqurlashib ketadi. Xo'p, qolgan yana bitta muammom bor dedingiz. Marhamat. Yana bitta muammo bu. Xo'p, siz tayyorgarlik ko'rib turing, savdo sanoat palatasi biz ko'rsatib oldik, siz bilan gaplashdik. Faqat sizdan iltimos, shu nimani gaplashgan bo'lsak, shuni baribir gapirish kerak. To'g'rimi yoki noto'g'rimi? Uzr so'rayman, muhtaram teletomoshabinlar, tadbirkorlar, xususiy mulk bilan bog'liq muammolar bo'lsa, mana bizani elektron manzilimizga to'g'ridan to'g'ri murojaat qiling. Birorta shu paytgacha kelayotgan savollar qolib ketmayapti. Hammasi mutasaddi tashkilotlarga taqdim etilyapti va ular yechimini topayapti. Shu munosabat bilan yana bitta savolga javob aytib ketaman. Shu munosabatda ko'tarilgan advokatura bo'ladimi, majburiy mehnat bo'ladimi, shularni 100% bo'lmasa ham 99% o'zini yechimini topdi. Prezidentimizni farmonlarida, yangilangan konstitutsiyamizda va boshqa me'yoriy hujjatlarda. Demak, biz besamar ishlamayapmiz. Vaholanki bizni ko'rsatuvimizni ko'rish ancha og'ir, murakkab, tafakkur talab qiladi. Marhamat do'stim. Yuqorida ham ta'kidlab o'tishdi, xususiy mulk daxlsizligi bu davlatni, har bir davlatni oldida turgan eng muhim bir vazifalardan biri hisoblanadi. Mana g'arb davlatlarini ko'ramizmi, iqtisodiyoti barqaror rivojlangan davlatlarga qaraydigan bo'lsak, barcha rivojlangan davlatlar birinchi eng avvalo ishni iqtisodiyotni mustahkamlashdan, ya'ni xususiy mulkni daxlsizligini ta'minlashdan boshlaydi. Chunki xususiy mulk daxlsiz bo'lgan joyga, xususiy mulk daxlsiz bo'lgan davlatga investor investitsiya kiritishga qo'rqmaydi. To'g'ri. Ishonch bilan kirib keladi. Ko'pchilik mana savdo sanoat palatasi odatda ko'pchilik tadbirkorlar bilan, investorlar bilan ishlaymiz. Investorlarda ham aytayotgan bitta gapi bor. Menga qaysidir hokim, qaysidir amaldor emas, menga qonun kafolat bersin. Ertaga men kiritayotgan har bir tenimni, investitsiya qilayotgan summamni ertaga buzilmasligiga, noqonuniy aralashuv sababli yo'q bo'lib ketishining oldini olishga avvalo qonun hujjati bilan kafolat berilsin deb ular shuni xohlashadi. Aynan xususiy mulk daxlsizligini ko'radigan bo'lsak, masalan, boya suddan kelgan mutasaddi tashkilot vakillari ham aytib o'tishdi. Xususiy mulk daxlsizligi juda keng tushuncha, uni ta'minlash ham o'ta keng tushuncha. Men nima deydi, shartli ravishda o'sha jarayonni ikkiga bo'lishni xohlardim. Birinchisi sudgacha jarayon, ya'ni
mana shu xususiy mulk buzilgan yoki uni qandaydir noqonuniy xatti-harakatlar bilan unga ziyon yetganda sud orqali nima deydi? Adolatli qaror chiqarishi birinchi bosqich bo'layotgan bo'lsa, u ikkinchi bosqich o'sha sud qarorini ijrosi masalasi ham bu o'ta dolzarb va og'riqli masala. Bugungi kunda mana savdo-sanoat palatasiga murojaatlar tahlilini kelib tushayotgan murojaatlar tahlil qilganmizda mana shu sud hujjatlari ijrosi, aynan mana shu xususiy mulk masalalari bo'yicha 2021 yilda 244 ta murojaat kelib tushgan, 2022 yilda 93 ta. Joriy yilni mana shu davrga qadar 81 ta majburiy ijro byurosi va majburiy ijro byurosining xodimlaridan norozi bo'lib bizga murojaat qoldirgan. Eng yana bir og'riqli masala bizda 2023 yilda 20-may holatiga ko'ra Bosh prokuratura huzuridagi majburiy ijro byurosi ko'chmas mulklari buzilgan va yer maydonlari olib qo'yilgan fuqaro va tadbirkorlik subyektlari foydasiga kompensatsiya undirish bilan bog'liq jami 556.5 milliard so'mlik 1058 ta ijro hujjatlari mavjudligini bizaga ma'lum qilishgan. Endi biz ko'p murojaat kelib tushgandan keyin o'z aslida holat qandayligini bilish maqsadida Respublika majburiy ijro byurosiga xat bilan chiqqanimizda bo'lar shu raqamni ko'rsatdi. Shundan bugungi kunda hokimliklar tomonidan tadbirkorlik subyektlari foydasiga 75 ta ijro hujjatlari bo'yicha 212.8 milliard so'mlik kompensatsiya pullari to'lab berilmayapti. Bu summa o'zlaringiz guvohi bo'lyapsizlarki, mayda summa emas. 275 ta tadbirkor, ya'ni buni mulki buzilgan yoki sudni qarori chiqqan, sud tomonidan kompensatsiya undirish bo'yicha sudni qarorlari chiqqan, biroq hozirgi kungacha mana shu mablag'lar undirib berilmay kelyapti. Bu haqli ravishda mana shu tadbirkorlarimizni, mana shu 75 ta tadbirkorda masalan 10 tadan xodim ishlagan taqdirda bu o'z aslida katta korxonalar. Uni orqasida qanchadan qancha insonlar taqdiri turibdi. Bundan tashqari masalan eng katta to'lanmagan kompensatsiya pullari masalan Toshkent shahrida 184.7 milliard tashkil qilgan. Xorazmda 7.2 milliard. Milliardga haqida gap ketyapti. Milliardlar haqida gapirilyapti. Bu endi odatda bizga 200 million, 300 million so'm kredit ololmayapman deb tadbirkorlar murojaat qoldirar. Lekin bu yoqda aylanma mablag'ini kengaytirish shunchaki muzlab yotgan pullar turibdi-da. Bu tizimli muammolarni yechmaslik mamlakatda albatta ishbilarmonlik va investitsiya muhitiga o'zining salbiy ta'sirini ko'rsatmasdan qolmaydi. Xo'sh, mana hozir Maqsud aka, reglament chunki bularni ham aytadigan gapi bor, mana siz aytdingiz hozirda, qarangda endi bu juda katta summa. Boya bizni ko'rsatuvni ko'rish og'ir dedim-ku. Bunaqa summalar, bunaqa gaplar kimlargadir yoqmasligi aniq. Ko'rsatuvga yodlab keladiganman. Siz aytdingizki, agar hokimiyatni hisobida mablag' bo'lmasa, u tadbirkorni joyini buzishni xayoliga ham keltirmasin. Chunki birovni borib bozordan molini yo mashinasini sotib olganda muddat qo'yadi, nasiya bo'lsa ham palon payti berasan deydi yo pul. Nega bunaqa holat sodir bo'layapti? Chunki bu yaxshi gap emas. Bu haqda fikr bildiradigan bo'lsak, mana 32 yil bo'ldi mustaqillik bo'lganiga. Shundan beri mana o'sha mulk buzish boshqa bugun ham davom etyapti bu protsedura. Lekin hammasini qonunni mana reglamentlashib tartibga kelyapti. Aytayapmanki, shu kungacha biz har qancha nizo ko'rgan bo'lsak ham, mana bu ijro etilmayotgan summalar bo'yicha sud qarori chiqqan, undirilsin deb. Mana endi 22 yilga kelib, prezidentimiz uje batamom nuqta qo'yib berdilar. Endi puli yo'qmi tuman hokimiyatini umuman buzish masalasini qo'ymaysan. Lekin shu kungacha bu amaliyot bo'lib keldi-da. Endi boya Maqsudbek aka aytgan masalaga ham ozgina e'tiroz bildiraman. Yo'q, buni mana bir huquqiy yechimini bu savdo sanoat palatasi hozir juda jiddiy shug'ullanyapti. Bularga ham adashmasam minglab, ha yuzlab deylik, arizalar kelib tushyapti. Hozir Maqsudbek aka iltimos, chunki tarozi hamma bularga teng bo'lish kerak deydi, iltimos. Siyosatga berilmaylik. Bularni endi nima qilib ta'sir qilamiz? Chunki bular yana sudga berish kerakmi? Bular faqat ijrosini ta'minlanish kerak. Sud qarori bor. Majburiy ijro byurosi organlari. Javobgarlardan iltimos maqsadim aka, iltimos dedim-ku endi biz ko'p imkon beramiz. Endi to'xta. Bitta ijroni bo'lmayotganlik sababi bitta narsa to'g'ri tushunishimiz kerak. Bitta birovni birovga emas. Sud tomonidan qaror qabul qilinadi, ijroga qaratiladi.
ijrochi ketgandan keyin ijrochi borib undirish chorasini ko'radi, lekin hokimiyat tarafdan uni foydasi bo'lmayapti. Bitta sud ta'sir ko'rsata olmaydi. Yoki ijrochini ham ta'sir ko'rsatish qobiliyati bo'lmayapti davlat o'sha hokimiyatga nisbatan. Mana muammo qatdi. Qonuniy qaror qabul qilingan, undirishga qaratilgan, ijroga berilgan, ijrochi harakat qilyapti-yu, lekin uni undira olmayapti. İcra qilinmayapti. Mana muammo qatdi. İcraçının vakaleti yok, hakimi mecburlaşki. Misal. Yok ki sudyanın mecburiyeti yok, onu ben karar çıkardım, kararım icrasını. Yeçimini ne kılsın gel, kıl dediğin kanun yok. Bana şu joy boşluk. Ya sudyalar gelme, ya kim gelir, şu icranı tamirleş meselesi de, kendilerine vakalet buluş gerek. Hop, şimdi hazır. Rahmet, rahmet. Şimdi uzun, kim bir kişiye köp söz verdiyiz, o geldiği gibi. Siz sebebini ne mi mesela? Doğrusunu aytganda nima sabab? Mana sud qaror chiqardi, undiring dedi. Lekin mana milliard so'mlab pullar hali muzlab yotibdi. Ololmayapti-da tadbirkor. Uni o'zini puli, to'g'rimi? Sizning sababingiz nima? Maqsadini aka aytayaptiki, majburiy ijro byurosining hokimiyatga ta'siri kam. Sud chiqsa-yu sizga so'z beraman, uni qarori ijro bo'lmasa, uni qarorni hozir marhamat. Kudus aka, to'g'ri suddan tashrif buyurgan mehmonlarimiz ham juda to'g'ri ta'kidlab o'tdi. Bu jarayonda tadbirkor odatda suddan emas, aynan ijro holatidan norozi bo'lib bizga murojaat qoldiratdi. Aynan agar olib qaraydigan bo'lsak, ma'muriy organ, hokimlik ma'muriy organ hisoblanadi va mana shu respublika darajasida markazlashgan idorani hududlardagi bir nima deydi? Quyi organ hisoblanadi. Endi bunda agar xususiy mulki yoki boshqa mulki buzilayotgan bo'lsa tadbirkorda bunday ayb yo'q. Tadbirkor buzildimi? Kompensatsiyani sud qaror chiqdimi? Ma'muriy organ o'z o'rnida quyi turuvchi ma'muriy organlar uchun ham mas'ulda. O'shaning uchun yangi mana hozir Adliya vazirligidan tashrif buyurgan mas'ul xodim ham aytayaptiki, mana bizada xususiy mulkni himoya qilish va mulkdorlar huquqlarining kafolatlari to'g'risidagi qonun loyihasi yangitdan ishlab chiqilyapti. Ana o'sha qonun loyihasiga mana savdo sanoat palatasi tomonidan bir jamg'arma tuzilsa, mana shu agar ma'muriy organ aybi bilan, ma'muriy organ aybi bilan qandaydir xususiy mulk buzilayotgan bo'lsa va kompensatsiya undirish masalasi ketayotgan bo'lsa, ixtiyoriy ijro muddati davomida tadbirkorga yoki fuqaroga to'lab berilishi kerak va o'sha masalan tadbirkorlikni rivojlantirish jamg'armasi bor bizda. O'sha jamg'arma summani tadbirkorga to'lab beradi va uni keyinchalik mahalliy ijro etuvchi organlardan, mahalliy hokimliklardan oladi. Bu yerda agar nima deydi? Tadbirkorda aybi yo'qmi? Ertaga yuqori turuvchi tashkilotni oldida ham hokimlikni o'zi to'g'ridan to'g'ri javob bersin. Taklifingiz. Taklifimiz shundan iborat. Yo, men bir nimaga hayron qolyapman-da, o'rtoq. Endi bizda muammo bor. Milliard so'mlar bor, 10 ming da'vo arizasi bor. Bundan ko'z yumish islohotlarga xiyonat qilish bilan barobar deb bilaman. To'g'rimi? Yo'q, noto'g'rimi gapim. Noto'g'ri bo'lsa, men endi sal hissiyotga berilib ketyapman. A bu fermerlar boquvchimiz bo'lsa, ularni pulini olib qo'y, tadbirkorlar. Ularni milliard pulini qaysidir berilish kerak bo'lgan pullar ularda qolib ketaversa, yana bizga Qudus aka, shu o'rinda bir qo'shimcha qilmoqchiman. Boya 130 ta kengash fermerlar kengashidan tashrif buyurgan kishi ham aytib o'tdi. 130 ta hokimning noqonuniy chiqarilgan qarorlari bekor bo'ldi dedi. Bu aslida respublika bo'yicha olib qaralsa faqatgina fermerlar kengashini raqamida. Bundan tashqari bizda prokuratura aynan buzilgan yerga oid buzilgan huquqlarni ta'minlash bo'yicha sudlarga arizalar kiritadi. Adliya vazirligi, savdo sanoat palatasi bu har bitta noqonuniy chiqqan qarorlar sanasi aslida uni raqam juda kattada. Endi rahmat. Bitta murojaat tepdi. Men buni o'qib bermasam bo'lmaydi. Xo'sh, murojaatim uy joy kadastriga anchadan buyon uyimga kadastr hujjati qila olmayapman. Vaholanki 2017-yildan buyon kommunal to'lovlarni amalga oshiraman. Kadastrga jo'nating, o'rganib javob berasiz deb ayting, murojaatni raqamimni yuborishni so'rab qo'ying. Albatta, hozir biz to'g'ridan to'g'ri efirdamiz. Murojaatchi telefon raqamini mana shu Telegramga jo'nating. Biz albatta shu efirni o'zida bu masalani bir muhokama qilamiz. Hurmatli sudyaga so'z beramiz. Ko'rdingiz, juda og'riqli muammolar bor ekan.
avvalambor mana chiqarilgan sud qarorlaridan keyin mana majburiy ijro byurosiga ijro qilish uchun berildi. Bu hozir raqamlar aytildi. Endi u undirish choralari o'sha vaqt davomida puli bo'lsa undiriladi boshqa. Endi biz muammoni hal qilish o'ylaylik. Bu endi bu qaror chiqqan, undirilish qanchadir vaqt ketadi puli bo'lsa hokimiyatda. Aytaylik hokimiyat. Endi men o'zim hozir turib bir fikr keldi. Bitta savolda hurmatli sudya. Sudni qarori chiqqandan keyin uni ijrosi uchun ma'lum muddat belgilanadimi yoki bularda hali qaysidir tashkilotda hokimiyatga kuchi yetmasa yoki bir mansabdorga kuchi yetmasa u 10 yillab ham milliard mablag'lar muzlab qolib ketaveradimi? Sud tomonidan ham bu masala bo'yicha tegishli choralar ko'riladi. Albatta bu har qanday tuman bo'ladimi, viloyat bo'ladimi, oliy sud bo'ladimi? Uni ma'lumoti olib boriladi. Qaysi sud ijrolari o'z vaqtida qilinmayotgan, cho'zilayotgan bo'lsa, o'sha tashkilotga tegishli choralar ko'radi. Kerak bo'lsa surishtiriladi. MIP, ya'ni majburiy ijro byurosini xodimini aybi bilan bo'yaptimi, hokimiyatni aybi bilanmi, xususiy ajrim chiqarish bilan munosabat bildiradi, tegishli choralar ko'radi u masala bo'yicha. Mayli, men taklif bermoqchi edim. Shu holatlar bo'yicha mana aytilib o'tilyapti. Aytaylik, mana misol keltirdilar. Hokim bir fermer xo'jalik deymizmi, tadbirkorga yer berdi. Aytaylik 49 yilmi, 20 yilmi, 10 yilmi. U tadbirkor olgandan keyin albatta u 1 yillik, 2 yillik, 3 yillik o'ylab ish tutmaydi. O'sha aytaylik 49 yilni o'ylab ish faoliyatini davom ettirish boshlaydi. Hokim berdi. To'g'ri, shartlari bor. Shartlarni bajarmayapti, talablarini buzyapti. Tegishli choralar ko'ryapti. Lekin shu holatda meni o'zim fikrim hokim o'zini qarori bilan olib qo'yib buzib qilmaylikda shuni shu holatni ham sudga beraylik. Ana sud ko'rib chiqsin. Hokimiyat da'vo kiritadi. Mana mana shunaqa 49 aytaylik yilga beruvdi. Shu talablarni bajarmayapti. Shunaqa qaror chiqarganmiz. Shuni bekor qilib boshqa mana tadbirkor mana takliflarini keltiradi. Shuni bermoqchimiz deb sudga bersan, sud ko'rib chiqadi. Agar o'sha joyida ham hal bo'ladi, o'sha buziladigan mulki qancha baholaniladi, hokimiyatda imkoniyati bormi yoki balki yangi tadbirkor bermoqchimi, bu hamma narsani hisobga oladi-da sud. Hech narsa qolib ketmaydi. Shu agar lozim topsa, hokimiyatga yo'q shu qarori bekor qilish to'g'risida bir taklif bu. Aytaylik, agar hokim buzadi, ijtimoiy tarmoqlarda ko'ryapmiz, ekilgan daraxtlarni buzib tashlayapti, mulklarni buzib tashlayapti. Shu narsalar oldi olinadiki, unda buzayotganda hokim albatta u ham o'zini men endi hokim aybdor demoqchi emasman. Uni talablari bor, davlatni topshiriqlarni bajarish kerak. U ham o'sha shartni bajarmadi, buzayapti. Unda vakolat bor, buzib tashlab qaror chiqarish bilan. A endi u ertaga to'la oladimi o'ylamaydi. Agar sudda ko'rib chiqib bu narsalarni bartaraf qilishi bir buni ham qonuniy yo'lni qilish kerakmi-ekan deb men taklif beraman. Xo'p, endi bu muammolar bor. To inson omiliga mana unday noqonuniy aralashuvga chek qo'yilmas ekan, bu narsa davom etaverishi ehtimoldan xoli emas. Shuning uchun tezroq raqamlashtirilish kerak va qonuniy choralar ko'rilish kerak. Endi bugun teletomoshabinlarimizdan muammolar aytildi. Biz bunga alohida qaytamiz, majburiy ijro byurosini ham taklif qilamiz hurmat bilan. Qani endi ular bu masalaga qanday qarayapti? Endi shu nuqtai nazardan odamlarimizda ko'p savollar paydo bo'lyapti. Sud sohasidagi asosiy islohotlar, chunki konstitutsiyamiz yangilandi, saylovlar o'tdi. Endi bitta narsa qo'yilyapti. Taksiga minsak ham, ko'chada yursak ham qonun ustuvorligini so'zsiz ta'minlash. Bugun endi bitta misol keltirdik, og'riqliroq misol, chunki umumiy gapdan hamma charchagan, o'zimizni gaplarimizdan. Marhamat. Marhamat. Sud sohasidagi marhamat. Bugungi kunda sud sohasida raqamlashtirish haqida gapiradigan bo'lsak, avvalambor birinchi o'rinda aytib o'tishimiz kerakki, murojaat qilish uchun imkoniyatlar yaratildi. Ya'ni uydan turib bo'ladimi yo ish joyidan turib bo'ladimi, sud organlariga elektron murojaat yuborish imkoniyati yaratildi. Undan keyin ish kelib tushgandan keyin sudyalar o'rtasida avtomatik taqsimot tizimi joriy qilindi. Ya'ni odam omilisiz ishlar sudyalar o'rtasida adolatli, shaffof taqsimlanadi.
Bundan tashqari xalqimizga yaratilgan imkoniyatlardan bu maxsus portalimiz, o'sha elektron xizmatlar portali MySudus portalida har bir ishchi jarayonlarini ko'rib borish. Bundan tashqari video konferens aloqa orqali masofadan turib sud jarayonida ishtirok etish imkoniyati yaratildi. Sud qarorlarini ochiq sud majlislarida bo'lib o'tgan sud qarorlarini shaxsizlantirilgan holda ma'lumotlari yuklab borilyapti. Ochiq tarzda hamma tanishib chiqishi mumkin. Jadval ishga tushirilgan. Ya'ni har safar sudga kelib qachon protsess bo'lishini, qaysi sudya ko'rishini bu narsani hozir endi uydan turib elektron ravishda maxsus portalimiz orqali kuzatib borsa bo'ladi. Bu fuqarolarga sudyalarning ishini tezlashtirishga xizmat qiladigan jarayon deb aytib o'tadigan bo'lsak, endi orqa tarafdagi, ya'ni sud protsessual tartiblarini avtomatlashtirish. Har bir ish hozirgi kunda axborot tizimlari orqali yuritiladi. Har bir jarayon qaror qabul qilingandan keyin ijro varaqalari elektron tarzda shakllantirilib, majburiy ijro byurolariga o'zaro hamkorlik orqali yetkaziladi. İcra amalga oshirilganligi, har bir o'zgarishlari bo'yicha biz axborot tizimlarida ma'lumot olib turamiz. Bugungi kunda prezidentimizning qarorlari bilan sud sohasida yangi axborot tizimlari kompleksi joriy qilish vazifasi yuklatilgan. Adolat axborot tizimlari kompleksiga o'tyapmiz. Undan tashqari xalqqa qulaylik bo'lishi uchun mobil ilova ishlab chiqilyapti. Ya'ni qurilma tanlanmaydi. Xoh telefondan bo'lsin, xoh kompyuterdan bo'lsin, xohlagan joylardan o'zlari murojaat yo'naltishlari mumkin. Bu yuridik shaxs bo'ladimi, jismoniy shaxs bo'ladimi, advokatlar bo'ladimi, mana bu narsadan juda keng foydalanishyapti. Bugungi kunda o'sha video konferens orqali ishtirok etish ham juda katta populyatsiyaga aylanyapti. Xo'p, albatta. Endi mana siz shu jarayonda endi bari bugungi muammomiz raqamlashtirish bo'yicha ham aytib o'tilishimizni tomoshabinlar iltimos qildi. Demak, yangiliklar yaratilgan. Mana hozir bugun ko'tarilgan muammolarni huquqiy yechimiga siz shu ma'lumcha iqtisodiy sudda ishlaysiz. Demak, bu iqtisodiy sud bilan bog'liq bo'layapti-da ko'pincha, 100% desak ham ma'lumcha to'g'ri bo'ladi. Marhamat, ha, shu. Marhamat. Iqtisodiy sudlar amaliyotida bugungi kunda haqiqatda fermer xo'jaliklari bilan klasterlar o'rtasidagi nizolar hamda fermer xo'jaligi bilan hokimiyat o'rtasidagi nizolar juda ko'p salmoqli sonni tashkil qiladi. Bu nizolarning asosiy sababi masalan maqsad yerni olib qo'yish. Endi to'g'ri tushunamiz, masalan, haqiqatda yer o'sha maqsadsiz foydalanilgan yoki o'sha belgilangan normativdan past darajada hosil olingan holatlar bo'lsa, demak, aksariyat holatda hokimiyat talablari to'g'ri ijara shartnomasini bekor qiladi. Demak, boshqa o'sha yerdan samarali foydalanilgan boshqa subyektga, demak, tanlov asosida beradi. Lekin amaliyotda biz ko'rayotgan ishlarda ko'p holatlarda o'sha hokimiyat tomonidan shoshma-shosharlik bilan o'sha shartnomani bekor qilish talabi qo'yilgan holatlar ko'p. Biz bugungi kunda hech ikkilanmasdan aytishim mumkin, bizga masalan hokimiyatdan teng darajada ishda ishtirok etuvchi taraf fermer xo'jaligi ham, demak, o'sha ikkinchi taraf. Biz bu yerda o'sha haqiqatda munosabatni qay darajada to'g'ri bo'lganligi yoki talabni to'g'ri qo'yilganligi agar yetarli asoslar bo'lmayotgan bo'lsa, biz ikkilanmasdan da'volarni rad qilgan holatlarimiz juda ko'p. Mana masalan hozir kompensatsiya to'g'risida ham aytib o'tishdi. Mana hozir fuqarolik sudlar nima amaliyotiga, iqtisodiy sudlarni amaliyotiga ko'rganimizda 70%dan 80%gacha ishlar qanoatlantirilgan sudlarda. Bu nima degan? Demak, ana shu kompensatsiya undirish bilan bog'liq sudga chiqqan ishlarning aksariyati, demak, ijobiy yakunlangan. Lekin oxir oqibatda bularning asl sababini nimadan kelib chiqishini e'tibor beradigan bo'lsak, o'sha boshda o'zi qonunchilik yetarli darajada takomillashmagani bo'ldi. Ikkinchisi, haligi tezkorlik bilan qurilish ishlarini boshlash jarayoni birdaniga boshlandi. Shuni oqibatida haligi kompensatsiya evaziga yer uchastkasini olib qo'yish tartib-taomillari buzildi. Mana 22 yilgacha bo'lgan jarayonda haqiqatda uylar, mulklar buzilgan.
hech qanaqa kompensatsiya qilinmasdan oldindan buzilgan. Lekin mulkdor uni qayerga borib baholatadi. Asosiy masala shunda bo'ldi. Endi mana 22-yildan keyin mana o'sha qonun qabul qilin, nizom qabul qilingandan keyin bu yerda tartib jarayon hammas joyiga tushdi. Hozir ko'rayotgan ishlarimiz aksariyati o'sha 5 yil oldin, undan oldingi yillarga taalluqli bu kompensatsiyalar. Endi mana biz yaqinda bir ish ko'rdik. 5 yildan ortiq davomida sud qarori bor, ijro qilinmagan. U qanaqa talab bo'lganki, demak, mulkdor mulki buzilgan, evaziga xuddi shu darajadagi qiymatdagi mulkni berish majburiyati yuklatilgan hokimiyatga. Lekin hokimiyatda bu mulk yo'q. Hokimiyatda demak, undan kichikroq mulklar bor. Masalan, ikkita belgisi kelmagan, bermagan, bittasini tadbirkor olmagan, demak, bu yillab ijro jarayoni cho'zilgan. Endi har ikki tomonda ham bor bu holatda. Kelishib, muzokara, musodara hali murosa qilib hal qilish mumkin edi. Endi tadbirkor demak, endi oxirgi chora buni o'sha vaqtdagi qiymatini undirish masalasini qo'yib bizga chiqdi. Demak, biz uni qanoatlantirdik. Demak, ijobiy masalasi hal bo'ldi. Men aytmoqchi bo'lganim, o'sha oldingi davrlarda mana shu kompensatsiyani oldindan qilish kerakligi to'g'risidagi tartib taomil buzilganligi munosabati bilan kelib chiqqan. Asosiy nizolar shulardan tashkil qiladi, chunki hozir mana bilamiz, ko'chmas mulklarning o'zi yo'q holatida o'sha har qanday mustaqil baholovchi uni nimaga qarab baholaydi? Uni haligi qiymati bor, hajmi bor, boshqasi bor. Shuning uchun ko'p holatlarda mana shu holat bizni ko'p qiynaydi, ishlarni hal qilyapganda. Ikkinchi holatda mana fermer xo'jaliklari bilan ishlarni ko'ryapganimizda o'sha shartnoma munosabatga kirishilganda shartnomani to'g'ri tuzilmaganlik. Fermer xo'jaligini tushunamiz, u dehqon u. U yerni ishlashi biladi. Lekin qonun nuqtai nazaridan hujjatlar rasmiylashtirishda qaysir kamchiliklar yo'q bo'lgan holatlari bor. Bunga hokimiyat yo bundan foydalanadi yoki o'sha ikkinchi darajali masala bo'ladi. Oxiroq oqibatda sudga kelganda bu masala ko'tariladi. Yo shartnoma ro'yxatdan o'tmagan yoki shartnoma tegishli tartibda to'ldirilmasdan oxirida imzo bilan yakunlangan holat. Mana ko'p fermerlarimiz chiqadiki, bizga g'alla yoki paxta xomashyosini shuncha taqdim qilganman urug'lik sifatida. Lekin klasterlar odatda buni tovar sifatida bizdan qabul qildi. Bu urug'lik bilan tovar sifatida o'rtada qiymatda farqi bor. Demak, o'sha urug'likni puli sifatida bizga undirib bering. Haqiqatda katta-katta tonna topshirilganda bu million-million summa razida farq chiqadi. O'shaning uchun biz haqiqatda fermerni bugungi kunda amaliyotimiz topshirgan paxtasi haqiqatda urug'lik bo'lganmi? Haqiqatda fermerdan shu xomashyo qabul qilingan bo'lsa, tegishli hujjatlardan tasdiqlangan bo'lsa, biz fermerning foydasiga nizolarni hal qilyapmiz. Xo'p, mana endi huquqiy tomonni ham eshitdik. Bular ham endi mana tan olishyapti. Xudo xolisa yil oxirigacha dedingizmi, loyiha kiritilyapti? Yil bu nizolar bo'yicha plenum bu yil xudo xolisa. Xudo xolisa keyin fermerlar sarson bo'lmaydi, ularni borib traktor bilan yerini buzib tasha, hosillarini ustiga mashina savar, traktor savar bo'lmaydi, xudo xolisa. Endi boya aytganingizdek, inson omili borki nizo tugamaydi. Lekin anchaligi barham topishiga qonuniy asoslar yaratilyapti yildan yilga, kundan kunga. Xo'p, katta rahmat. Endi bilasizlarmi, davlatimiz rahbari viloyatlarga chiqqanda doim aytadi, qani shu jamoatchilik nazorati bo'lsa, islohotlar jadallashadi, menga ham shu yordam bo'lardi. Sizlar jamoatchilik nazoratini o'rnatinglar, qonun ustuvorligini ta'minlanglar. Mani bosh maqsadim shu, bu haqiqiy gap, chunki bize milyonlab odamlar bunga safarbar etilishimiz kerak. Bo'lmasa taraqqiyot bo'lmaydi. Endi shunday kelgan payti chiqib uchragan muammo hal bo'layapti. Mana prezidentimiz balo deb atagan taks gap rasman bekor qilinibdi. Ya'ni bu qo'shimcha qiymat solig'ini qoplash qaytarishda soliq uzilishi koeffitsientini qo'llash amaliyoti taqiqlanadi. Ya'ni boshqa qilib aytganda, shu endi qo'shilgan qiymat solig'ini haligi tadbirkorga o'z vaqtida va tezkorlik bilan qaytarish, shu o'tgan safar muhokama qiluvdik, aks holda u cho'zilib yuraverar ekan. Shunga ham bir izoh berib keting, keyin opaxon sizga so'z beramiz. Fermerdan aytyapti, bizni vakillarimizga so'z bering, mavzudan uzoqlashmang deb. Marhamat. Qo'shilgan qiymat solig'ida soliq uzilishi, ya'ni taks gapni shu yilga joriy yilning 18 avgust kuni tadbirkorlarimiz bilan davlat rahbarimizni ochiq muloqotida bu aytib o'tildi va xabaringiz bor, soliq organlari ham xabar berishdi. Bu 1-oktyabrdan o'z kuchini yo'qotish kerak edi davlat rahbari tomonidan aytilganda, lekin bu tadbirkorlarimiz quvontirayotgan bir yangilik. Bu shu
muloqotning kelasi haftasida o'zi bekor bo'ldi. Bu o'ylaymanki tadbirkorlarni ancha ovoragarchilik va korrupsiyaga kirishishiga zamin yaratayotgan bir tizimni bekor bo'lishiga olib keladi va bugungi kunda endi kelasi yil 1-yanvardan boshlab savdo-sanoat palatasi biznes ombudsman va boshqa mutasaddi tashkilot mutaxassislari bilan birgalikda tadbirkorlarning shaffof ochiq reytingini e'lon qilib boriladi. Bu bo'yicha hozirgi kunda savdo-sanoat palatasida ana o'sha reyting qay ko'rinishda bo'ladi, unda qaysi mezonlar inobatga olinadi, tadbirkorlarning ertaga e'tirozini keltirib chiqarmaydigan darajada tizim yaratish uchun bugungi kunda ishlar olib borilmoqda. Aynan mana shu reytingda yuqori ko'rsatkichga erishgan tadbirkorlik subyektlari faoliyatida umuman soliq tekshiruvlari o'tkazilmasligi ham mana shu tashabbuslarda ilgari surilgan. Demak, bu ma'lum ma'noda korrupsion xavfni ham oldini oladi, endi to'g'rimi? Shunaqa holatlar ham shundan foydalanib qolish imkoniyati bo'lganmi yoki bo'lmaganmi? Xuddi shunday, masalan, tadbirkorlarda odatda turli xilda hamkorlar bo'ladi. Masalan, sizni aybingiz yoki boshqa sherigini aybi uchun ham nima deydi, jabr ko'rib qolgan tadbirkorlar bo'lganda, o'sha sababdan ham bu tizim bekor bo'ldi. Katta rahmat, marhamat opaxon. Ko'rsatuvdan oldin ancha gaplashdik. Odatda ko'rsatuvdan oldin odamlar yuragidagi gapni aytib oladi. Eng ko'rsatuv paytida nimagadir darrov sizga gaplar o'tib ketiladi, marhamat. To'g'ri, muammolar ko'p. Men ayni shu muammolar qaynagan o'chog'ida, bulog'ida ishlayman. Fermerlarimizning hozirgi vaqtda muammolari nimadan iborat? Mana paxta bo'yicha, g'alla bo'yicha qarzdorliklar da'vo kiritvamiz sudlarga. Shu mana sudyalarimiz aytdi, mana iqtisodiy ishlar bo'yicha sudyamiz ham gapirib o'tdi. Birinchi bu muammo o'sha shartnoma muammosida, shartnoma tuzish muammosida. Hozir o'sha kontraktatsiya shartnomalari o'rniga biz hozir klasterlar bilan future shartnomalarni tuzyapmiz-da. O'sha shartnomalarda mana masalan, men oliy ma'lumotli yurist sifatida men bemalol o'sha klasterda yuristlar bilan 2-kunlab, 3-kunlab muhokamani bandlarini muhokama qilyapman-da. Endi boshqa tumanlar bu darajada qilishyaptimi yo'qmi bilmayman. 3 martalab, 4 martalab qaytarib yuboraman shartnomani. Oxiri bir juda qattiq janjallar bilan bir qarorga kelamiz. Endi meni taklifim shu narsa bildirmoqchimanki, shartnomalar tuzish vaqtida adliyadan ham vakillar ishtirok etsa. Avval ishtirok etardi kontraktatsiyada, hozir futuresda ishtirok etmayapti. Shu eng og'ir muammo bittasi. Kelishish masalasi, ashu bandlarini kelishish masalasida qiyinchiliklar yuzaga kelyapti. Bu birinchi muammo. Ikkinchi muammo aytmoqchiman. Mana masalan, da'vo berdik. Masalan, javobgar o'sha haqni, qarzdorlikni tan oldi. Javobgar tan olgandan keyin biz yana sudya qaror chiqarib beryapti-da, shuni ijro muddatini yana biz kutyapmiz. Biza mana men aytmoqchiman, muammo nimada? Qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtiruvchi fermerlarimiz biz bilamizki, o'sha paxta hosildorligidan olgan haqlarini evaziga g'alla yetishtiradi, g'allani yetishtiradi. Endi g'allani pulini olgan, pulini hisobi bilan paxta teradi. Paxtani daladan yig'ib oladi. Biz unaqa ijro muddatini yoki bo'lmasam o'sha ijrogacha bo'lgan muddatni hali kutib turadigan holat emas-da. Shuning uchun mana shu muddatlar masalasida ham qayta mana plenum qarorlarini mana oliy sud sudyasiga aytmoqchiman. Plenum qarorlariga ham shu muhokamalarni qo'yilsa, ayni o'sha qishloq xo'jaligi mahsuloti yetishtiruvchilarda o'sha haqdorligini undirish bo'yicha ko'rilayotgan da'vo arizalarini muddatlari i ijrolarni ham muddatlarini aniq muddatlari qo'yib qo'yilsa. Keyin mana shu shunga aniqlik, kim uni pulini bermaydi? Fermerdi, masalan, mahsulotini sotdi deylik, paxta yo'q hali. Ya mana masalan, klasterlarda shunaqa hozir haqlarimiz turibdi-da. Yo'q, endi hozir aniqlar. Demak, siz sotdingiz. Ya biz mahsulotni sotamiz. Shuni ochiq aytinga, demak, siz sotgandan keyin pulini olishingiz kerak. Pulini olishimiz kerak, shartnomada masalan muddat bor. Paxtani haqqini oxirgi hisob kitobi 31 dekabr. O'tgan yilgi shartnomada. A bu yilgi shartnomada sal ozgina cho'zildi, qanchadir miqdori 20-30%. G'allaniki, g'allani masalan oxirgi hisoboti, hisob kitobi sentyabr, 1 sentyabr.
Lekin haligacha bizi g'alib pulini olganimiz yo'q. Hozir fermerlarimiz paxta yig'im terimiga tayyorgarlik ko'rish kerak. Shunday holatlar bo'yaptiki, darcha o'tgan yilgi g'alla pullaridan ham qarzdorliklarimiz hali ijroda turibdi. Mana masalan, men o'zim kiritgan da'volardan hozir paxta g'alla bilan bo'yicha 8 milliarddan oshiq haqdorligimiz turibdi fermerlarda. Shu muammo bor. Endi hozir oliy sud bularni qanday bir hozir huquqiy yechim. Marhamat. Marhamat. Mana siz biz ko'p ko'rayotganimiz uchun javob bermoqchi edim. Endi fermer xo'jayliklar bilan bog'liq nizolarni ko'rishning o'ziga xos xususiyati muddatlar masalasida qonunda nazarda tutilmagan. Umumiy muddatda ko'rib chiqiladi. Uni ijrosi ham umumiy tartibda hal qilinadi. Faqat endi bu vaziyatda tezroq qarzdorlikni undirishning bitta yo'li taraflar o'sha klaster bilan kelishib, kelishuv bitimi tuzilsa qaysir muddatni belgilansa, o'sha muddatni sud tasdiqlab beradi. Ana shu muddatni bajarmasa, demak, undan keyin majburiy undirish chorasini ko'rish kerak. Bu endi har ikki tomonni qanday kelishishiga bog'liq, lekin sud buni qonunda belgilangan muddatni qisqartirib yoki boshqacha muddatda hal qilib bera olmaydi. Yo'q, mana fikrim, sud o'sha haqdorligini tan oldi, javobgar vakili. Shu sirozi ijroga qaratilsa deyapman. Ijro muddati ham bor-ku mana masalan ijro varaqasini olish muddati ham kutib qolamiz-da mana bir oylab kutamiz-da. Shuni oliy sud plenumida ko'rib chiqilsa shu iminni qishloq xo'jalik mahsulotlari yetishtiruvchilarga xuddi hali hakamlik sudlarida sirozi ijro varaqalari beriladi-yu xuddi shu masalani oliy sud plenumlariga qo'yilsa deyapman. Ko'rilsa shu masala. Savol ko'tardilar. Birinchi masalasi o'sha shartnomaviy munosabatlarda davlat aralashuvini demoqchilar. O'sha hozir kunda agar e'tibor beradigan bo'lsak, Adliya vazirligini hududlarda, rayonlarda bo'limlari bor. Ya'ni yuridik bo'limlari bor, yuridik xizmat bo'limlari bor. Ular hozir kunda davlat tashkilotlariga yuridik xizmat ko'rsatadi. Ya'ni buyruqlari, boshqa shartnomalariga xulosa beradi. Endi bu borada hozir kontraktat shartnomalar avvalambor davlat bilan bog'liq bo'lganligi uchun ana shu narsani yuridik xizmat zimmasiga yuklash kerak. Tuzilayotgan shartnomalarni qonuniyligini taraflarda o'sha tuzilayotganda taraflarning o'sha majburiyatlari, huquqlari buzilmasligini oldini olish uchun o'sha hududlardagi yuridik xizmat tomonidan xulosa berilish kerak. Ya'ni bu shartnoma qonuniy, asosli degan. Ana shundagina boyaga aytayotgan, sudyamiz aytayotgan, sudga kelganda shartnomalarni, shartlarni buzilishi yoki taraflarning huquqi buzilishi oldini olinadi. Endi ikkinchi masala aytilyaptiki, bizda davlat sudlaridan tashqari hakamlik sudlari deymiz, hakamlik sudlari bor. Ya'ni tadbirkorlar o'rtasida bo'ladigan o'zaro kelishuvlarni hakamlik sudlari ham hal qilishadi. Lekin bitta tarafi borki, hakamlik sudi hal qilgan qaror ijroga qaratilganda, u davlat sudi tomonidan tasdiqlangandan keyin ijroga qaratiladi. Mana bu ham tadbirkorlarga anchagina muammo keladi. Endi bu savol juda ko'p yillardan beri ko'tariladi. Iloji bo'lsa, hakamlik sudiga shunday vakolat berish kerakki, bu qaror va hakamlik sudining qarorlari, ikkita tadbirkor o'rtasida tuzilgan hakamlik sudlarining qarorlari davlat sudlariga bormasin ijroga. To'g'ridan-to'g'ri vakolat berilsinki, ijroga qaratish huquqi bo'lsin degan masala anchadan beri ko'tariladi, lekin bu narsaga hech kim e'tibor bermaydi. Biz endi hakamlik sudlari bilan ham ko'p murojaat qilishyapti, biz ularni ham. Nimaki qundizaki bu narsa biz hozir oxirgi paytda mana o'sha butun dunyoda asosan o'sha tadbirkorlar bilan bog'liq shartnomaviy munosabatlar bilan bog'liq muammolarni faqatgina hakamlik yoki boshqa o'sha iqtisodiy o'sha davlat sudi bo'lmagan boshqa sudlar bilan tezroq hal qilish yo'lga qo'yilgan. Biz ham tezroq shu yo'lga o'tishimiz kerak aslida. Marhamat, endi bugun ko'proq shularni bir bizlar hamkasb shu adliya yuristlariga yuklash to'g'risida gapirdilar. O'zi asli oldin adliya vazirligida bo'lgan tadbirkorni himoya qildi, keyin prokuratura shug'ullandi. Mana hozirgi kunda savdo-sanoat palatasi, ombudsman, tadbirkorlar vakili i fermerlar kengashi. Bizning joylarda 200 dan ortiq yuristlar bor. Har bitta shartnomani ko'radi. Bu joyda boshqa masala ko'tarilyapti. Ya'ni o'sha eskirgan normativ hujjatlarga klasterlar, agar kooperatsiyalar boshqa shu tayinli idoralar bo'ysunmayapti. Shuning uchun qonun qabul qilishimiz kerak. Normativ hujjat qabul qilishimiz kerak. Keyin ikkinchi masala. Mana MIPTI yotibdi, sud qarorini chiqarib berdilaring himoya sifatida sudlar. Rahmat. No, ertaga ijrosi bo'lmagandan keyin u fermerga qizig'i yo'q-da. Shuning uchun biz xalqaro tajribani qo'llashimiz kerak. Ya'ni klasterlar uyushmasi fond tashkil qilsin. 600 dan ortiq klaster bo'lsa, ichida 5 ta, 10 ta, 20 tasi majburiyatini bajarmayapti. Ana shu fonddan fermerni agrotexnik tadbirni vaqtida moliyalashtirish kerak. O'sha imtiyozli kredit beradi 60% mahsulotni, vaqtida bermaydi. To'g'rimi? Yagona qilish kerak, chopiq qilish kerak, kultivatsiya qilish kerak, suv qo'yish kerak.
vaqti bermagandan keyin nima bo'ladi? Hosil o'ylagandek chiqmaydi. Reja bajarilmadi deb keyin sudga beradi o'sha tayyorlov idoralari. 30% jarima qiladi, sudsiz boshqasi. Shu masalalarda fermerlar kengashi yurishlari kuni-tun shtab tashkil qilingan mana paxta terim bo'yicha ham. Biz sizga o'sha to'g'ridan-to'g'ri munosabat bildiryapmiz. Demak, men aytmoqchimanki, buni yechimi nodavlat tashkilot sifatida jamg'arma tashkil qilishimiz kerak. Keyin ikkinchi bizga taalluqli bo'lmasa men aytib o'taman, uy-joy masalasi yo yerini masalan olish jamoat davlat ehtiyojlari uchun. Mana kecha kunduz prezident farmoni chiqdi. Bunda respublikada hududlarda jamg'armalar tuziladi. Ana shu jamg'armalarda mulkiy zararlar kompensatsiya qilinadi. Uni komissiya o'rganib chiqadi o'sha jamg'armalarga. Keyin har bir fuqaroni o'sha konstitutsion huquqi ta'minlanadi. Marhamat, endi Adliya vazirligi vakiliga so'z beramiz. Ko'ryapsizki, demak, hatto prezidentimizning farmonida belgilab qo'yilgan qat'iy normalarni ham ba'zi hollarda o'shanga ham nima deydi? O'zi so'zsiz ijro etilishi kerak-da, shu o'zingiz tushundingiz gapni ma'nosini. Munosabatlar erkin, taraflar o'rtasida teng huquqlilik asosida tuziladi. Ularni majburan tuzdirishga hech qachon yo'l qo'yilmaydi. Klasterlar ham fermer xo'jaliklari ham ikkalasi ham xo'jalik yurituvchi subyekt. Demak, sudyamiz mutlaqo noto'g'ri gapiribdi-da. Yo'q, nimaga? Yo, aytdilar-ku boshida, shu ixtiyoriy majburiy tuzdiradi, qo'l qo'yasan deydi deganda siz shunaqa holatlar bor dediz. Yerda voz kechish haqida ariza. Yo, masalan, yerdan voz kechish haqida bo'ladimi, boshqa narsa bo'ladimi? Siz endi hozir bizga fermerlarga yordam berishni o'rniga mas'uliyatni ularga yuklamaylik. Marhamat, marhamat. Uzr. Ta'kidlab o'tdilar hozir. Ular aytishlar, oldin Adliya vazirligi ishtirok etgan dedilar, to'g'ri, lekin 2018-yil 3666 son qarori bilan Adliya vazirligining shartnomaviy huquqiy munosabatlarni nazorat qilish boshqarmasi tugatilgan va uni hududiy bo'limlari ham tugatilgan. Hozir bu vazifa faqatgina vakolat xo'jalik yurituvchi subyektlarining shartnomaviy huquqiy bazasi to'g'risidagi qonunning 23 moddasiga asosan faqat prokuratura organlarida qolgan. Prokuratura organlari именно xo'jalik yurituvchi subyektlarining shartnomaviy munosabatlarga kirishi, ya'ni ularni tuzilishidan boshlab to'lovlarni amalga oshirishiga bo'lgan jarayonlarni bajarilishini nazorat qiluvchi organ va aybdorlarni o'z navbatida jazolash va ularga nisbatan zararlarni ta'minlab berish uchun vakolat ularda qolgan. Adliya vazirligining hozir masalan bular aytdilar, shartnoma namunasi hozir kontraktatsiya emas, future shartnomasi tuziladi deb. To'g'ri, future shartnomasi namunasi ishlab chiqilgandan keyin bu o'zi ishlab chiqilishida ham Adliya vazirligi ham ishtirok etgan. Adliya vazirligi, fermerlar kengashi, klasterlar uyushmasi o'zaro hamkorlikda bir nechta fermerlar bilan o'zaro fikr mulohazalar almashib bu shartnoma namunasi dastlab ishlab chiqilgan va bu o'sha shartnoma namunasi keyin hududlarga tavsiyaviy ahamiyatga ega ekanligini bildirilib, ya'ni bu shartnoma erkinligini inobatga olgan holda, ya'ni buni shartlari tavsiyaviy xarakterga ega, taraflar o'zaro erkinlik prinsipidan foydalanib uni o'zgartirishi yoki qo'shimchalar kiritishi mumkinligi bildirilgan holda hududlarga tarqatilgan. Har yillik future shartnomasi namunasi mana fermer xo'jaliklari kengashidan ham, klasterlar uyushmasidan ham Adliya vazirligiga taqdim etib boriladi. Adliya vazirligi o'z navbatida o'zini tavsiyaviy xarakterga ega taklif va e'tirozlarini bildirib boradi. Xo'p, sizga bitta savol. Endi ko'rsatuvdan ko'zlangan maqsad tadbirkorlarni, tadbirkorlarni davlatimiz rahbari boshimga ko'taraman, ya'ni huquqini so'zsiz kafolatlash, ular pul so'ramayapti bizdan. Lekin mana eshityapsizki, milliard pullar osilib yotibdi. Fermer mahsul sizning gapingiz, mahsulotini sotayapti-da pulini ola olmayapti. O'z vaqtida yagona qila olmayapti. O'g'it sotib ola olmayapti. O'zimizni boquvchilar bular pulini hokimiyatdan ola olmayapti kompensatsiya. Shu hamma narsa huquqiy poydevor yaratildi-da endi. Bo'ldi, boshqa hech nima qolmadi. 300 dan ortiq me'yoriy hujjat. Qanday qilib endi qonun ustuvorligi ta'minlanadi? Masalan, chet elda buni tasavvur ham qila olmaysiz. Uyimni buzmayman desa tugayveradi o'sha yerda. Aeroportda o'rtasida bo'lsa ham obrazni qilib aytganda. Endi o'sha normativ hujjatlar to'g'risidagi qonunda eng asosiy barqaror ijtimoiy munosabatlar faqat qonun bilan belgilanib, qonun bilan tartibga solinadi deb belgilangan. Shu tufayli o'sha bular ko'pchilik bildirib o'tirgan fikrlar, mana iqtisodiy sudimiz studiyasi ham bildirib o'tdilar. Bu fikrlar aslida 2022-yil kompensatsiya masalasiga to'xtalgan bo'lsak, yerlarni jamoat ehtiyojlari uchun olib qo'yish
2022 yilgacha kadmiy, ya'ni Vazirlar Mahkamasi qarori bilan tartibga solingan va bunda bozor qiymatida to'lab berilishigina nazarda tutilgan. Lekin hozirgi yer munosabatlarini, yerlarni jamoat ehtiyojlarini olib qo'yish to'g'risidagi qonunda 2022 yildan keyin o'sha jamoat ehtiyojlari uchun olib qo'yiladigan yerlar faqatgina bozor qiymatida oldindan to'langandan so'ng taraflar o'rtasidagi kelishuv notarial tartibda tasdiqlanib, bahosi o'zaro kelinishini ular pulni oldindan to'lab bo'lgandan keyingina yo'l qo'yiladi. Bunda ham ular taraflar o'sha o'zini hududini, yerini jamoat ehtiyoji uchun tushganini 6 oy, eng kamida 6 oy oldin ogohlantirish bilangina amalga oshiriladi. Agar ular narxida kelisha olmasalar, boshqa baholash tashkilotlar tomonidan narxlanib yoki bo'lmasa sud orqali to nizolar hal qilinmaganiga qadar bu yerni olib qo'yishga yoki undagi binoni buzib tashlashga hech qachon yo'l qo'yilmaydi. Oxirgi yechimga kelib, taraflar o'rtasidagi nizolar hal qilinib, kompensatsiya pullari to'liq va o'z vaqtida to'lab berilgandan so'ng amalga oshiriladi. Endi bular hozir kompensatsiya to'lab berilmagan holati mash qonun qabul qilingangacha bo'lgan davrdagi asosiy masala. Shunaqami hammasi eskimi 5-6 yilmi? Nomada Qunduzaga bitta narsaga e'tibor bering. Mana bu aniqlik kiritib keting. 2023 yil 20-may holatidagi Bosh prokuratura huzuridagi majburiy ijro byurosi tomonidan berilgan ma'lumotlar. Bu keyingi yillarda demak. Joriy yilda 20-may holatiga ko'ra. Aynan o'sha holat. Yo'q, shu yillar ham hozir ham yerni olib qo'yib, yerimni olib qo'ydi, zo'ravonlik bilan pul bermayapti degan holatlar hozir yo'qmi yo o'sha arizalarni? Hozir ham bor. Bizani muammomiz qatti. Muammomiz biz doim mashket kelganda aytamiz. Mamlakat qonunimiz bor, mamlakat qarorimiz bor, bunaqa bunaqa deymiz, o'shani sharhlab beramiz, ko'rsatib beramiz, bor. Buni hech kim inkor qilmaydi. Lekin shu bo'lishiga qaramasdan turib, haligacha qonun buzilishi bor. Haligacha boyaga aytgandek, o'sha siz aytgandek oldindan to'lamasdan turib, bahosini rozi qilmasdan turib, uyini buzayotgan holatlar hozir ham bor. Nimaga yo'l qo'yildi? Nima uchun? Bu yerda bitta narsaga e'tibor berishimiz kerakki, nima qilib bo'lsa ham qonunni ijrosini ta'minlashi asosiy o'sha xatolikka yo'l qo'yayotgan kim ijro etuvchi organlar. Ularni boyaga yana sana aytamiz. Nima uchun bular qonunga shunaqa xatolik yo'l? Byurokratiya avj olib ketgan, korrupsiya avj olib ketgan. Eng yomoni qabul qilinayotgan qonunlarni tushunmaydi ko'pchiligi. Mohiyatini tushunib yetmaydi. Ijro tushunib yetmagani yo'q, qanaqa ijro qiladi. Mana gap o'sha yerda. Biz bu yerda aytamizki, qonun bor. Bor, bor, hech kim inkor qilmaydi. Lekin bu qonun bo'lsa-yu mulkdor himoya qilmasa, buni natijasi mulkdor norozi bo'lsa, mana oqibat qatdi. Biz o'sha to'g'risida gapirishimiz kerak. Qonun bor, uni bu bizning qonunlarimiz kerak bo'lsa, o'sha Amerikadan rivojlangan davlatlardan kuchli, men o'zim shaxsan yurist sifatida tan olaman. Lekin ijrosiga kelganda bu narsa, ijrosi kelganda men endi yetmay qo'ya qolay ijrosi qanaqaligi. Gap biz o'sha ijrosini natijalari, mana hozir boyagi ijro masalasida keldik. Oddiy bir misolda teskarisini olaylik. Bu yerda tadbirkor hokimdan qarzdor deylik. O ijrochini ko'ring, qanaqa undirib oladi uni. Kerak bo'lsa butun armiyasini tashab bo'lsa ham undirib oladi, to'g'rimi? Nima uchun bu amaliyot hokimga tatbiq qilinmaydi? Nima uchun fermer xo'jaligiga borib, mana nachalnik militsiyasi bormi, prokurori bormi, pajanisi bormi, borib oladi-da ijroni ta'minlaysan deydi. Kerak bo'lsa hokim tepasida turadi. Nega endi buni hokimga tatbiq qilganda bunaqa amaliyot yo'q? Mana masala qatta. Oddiy fuqaro aytadi, doim aytadi, qonun oddiy kambag'al uchun deydi yoki oddiy fuqaro uchun, mansabdor kelganda ishlamaydi deydi. Haqiqat bu. Nima uchun biz o'sha majburiy ijro mana yo'q ekan? Nima uchun majburiy ijro shu taktikani hokimga qilmaydi? Nima hokimiyatga borib tura olmaydi? Nega ijrosini vaqtida ta'minlamaydi? Yoki boshqa bir oddiy yo'li, boshqa bir tadbirkorni hisob raqamini muzlatib qo'ysa, sirasi ijroga qaratadi, to'g'rimi? Meki unga pul aylanishi kerak. Vakolat bor. Nima uchun hokimiyatni hisob raqamini to'xtatib qo'ya olmaydi? Ana bu yerda to'qnashuv bo'ldi, boshqa narsa emas. Mayli endi maqsadini akaligi shu advokat bo'lib yuraverib kuyib tushib ketganda shuning uchun maksimalist edi-ku, lekin ko'p holatlarda hokimiyatlardan mana 130 ta qaror hokimlarniki bekor qilindi. Keyin prokuratura bilasiz, juda ko'p holatlarda hokimlarni qarorlarini hammasini bekor qilyapti. Ular ham ja oldingiday istasam buzaman, istasam quraman demaydi hozir. Bitta narsada davlat rahbari bu yerda kuyib pishib o'tgan joyda
bitta bo'lsa ham, bitta ijro qilinmasa ham yoki kimdir bitta odam norozi bo'lsa ham yoki bitta tadbirkor norozi bo'lsa ham, bu ko'pchilikka ta'sir. To'g'ri. Endi yana men o'zimizni himoya qilmoqchi emasman. Mana shunaqa ko'rsatuvlar bilan biz islohotlarga yordam berishimiz kerak. Maqsadimiz shu, bu PR emas. Bu bir qanday reyting emas. Mana shu og'riqli muammolarni mana ko'tardikmi? Albatta bu ertaga yechimini topadi. To'g'rimi, noto'g'rimi? Shuning uchun maqsadga o'xshagan odamlardan xafa bo'lmaslik kerak. Mana o'zingiz ko'ryapsiz. Milliard-milliard pullar muzlab yotibdi. Fermer qo'li qadoq, mehnatkash, oftobda kuygan pulini muddatidan ham keyin ololmayapti, ekonmayapti, o'g'it ololmayapti. A bunga qanaqa bir biz befarq bo'lishimiz mumkin? Shular bizani boquvchilar, shunga nima deysiz siz? Birinchi navbatda qonun ustuvorligi bular uchun ishlash kerak. To'g'rimi, noto'g'rimi? Bularni nazorat qiluvchilar bilan emas. Men borib, masalan, men shunday deb o'ylayman. Bo'lmasa bir kun nom bo'lmay qolsin. Mana sizlar kim o'zi bir qonun ustuvorligini ta'minlaydigan o'zi kim? Prokuratura organlari. Prokuratura? Adliya vazirligining tashabbusi bilan O'zbekiston Respublikasi prezidentining mulk huquqini daxlsizligini yanada ishonchli himoya qilish va mulk huquqini yanada ortiqcha aralashuvlarni oldini olish ga bag'ishlangan O'zbekiston Respublikasi prezidentining 138-son farmonlari ijrosini ta'minlash maqsadida xususiy mulkni himoya qilish va mulkdorlar huquqlarining kafolatlari to'g'risidagi qonunni yangi tahriri ishlab chiqilmoqda. O'sha ishlab chiqilishda bugungi kunda bizani takliflarimizdan bittasi gaplashyapsizlarmi tadbirkorlar bilan xususiy mulk vakillari bilan muzokaralar o'tkazib, boshqa oliy sud, prokuratura organlari bilan hamkorlikda. Ya'ni bitta biz asosiy normalardan biri sifatida kiritganmizki, именно bular aytayotgan narsa, ya'ni davlat organlarining, tashkilotlarining yoki fuqarolik jamiyatlarining yoki fuqarolarni o'zini-o'zi boshqarish organlari tomonidan shaxslarni mulkiga zarar yetkazilgan paytda ularni harakati yoki harakatsizligi natijasida, ya'ni davlat organlarining mana harakati va yoki harakatsizligi natijasida ularga zarar yetkaziladigan bo'lsa, eng avvalo mana shu zararlarga davlat bojiqni bekor qilish taklifini beryapmiz. Ya'ni bunda agar u qanoatlantiriladigan bo'lsa, davlat organining aybi isbotlanadigan bo'lsa, u shaxs davlat boji to'lamaydi va u davlat bojini agar aybi qisman yoki butunlay rad etilgan bo'lsa, o'sha qismga mutanosib ravishda to'lanadi va xuddi shuningdek umumiy da'vo muddatini qo'llashda ham davlat organlarini harakati yoki harakatsizligi natijasida shaxsni yoki o'sha yuridik yoki jismoniy shaxslarning xususiy mulkiga daxl etiladigan bo'lsa, ularga da'vo muddati, ya'ni umumiy 3 yillikni ham qo'llamaslik masalasini ham taklif sifatida kiritayapmiz. Yana bundan tashqari juda ham ko'p taklif emas, shu boya maqsadini kim aytdi, men ham ko'rsatuvga tayyorgarlik, shu to'g'risini aytish kerak, davlatimiz rahbarining tashabbus bilan 300 dan ortiq me'yoriy hujjat qabul qildi. Endi agar o'shalarni ijrosi ta'minlansa, O'zbekiston buyuk tadbirkorlar davlati bo'lib ketadi, lekin mana bu raqamlar hafsalamizni bir qilyapti. Endi mana yana bir bor so'z beramiz, kadastr bilan endi alohida qilamiz. Marhamat. Hozir gapirib qoling. Haligi ikkinchi tarafini ham ko'rish kerak-da. Mana masalan, shunaqa holat bo'ldi. Mana keyingi 2-3 yillarda o'sha tumanlarda noqonuniy qurilishlarni buzdirish bo'yicha sudga bir qancha da'vo arizalari kiritildi kadastr tomonidan. Endi men juda qiziqdimki, nima holat o'rgandim. O'rganganimda shunaqa bo'ldiki, mana bog'dorchilik xo'jaligi, o'sha bog'dorchilik bo'yicha shug'ullanishga yer olgan MCJ'lar, endi o'sha qishloq xo'jaligi bilan shug'ullanuvchi korxonalar deyiladi-da bularni. U fermerlar kengashiga taalluqli narsa emas. O'zim endi bo'lgan anaqani aytibman holatni. Shunday bo'lganki, o'sha bog'dorchilik uchun ajratilgan qishloq xo'jalik ekin yeriga bino qurib olganda tadbirkorlar. U endi u noqonuniy buzilish bo'ladi. Endi uni qachonlardir nimadir qilganda uni kadastr qilib mulk qilib olishgan, xususiy mulk qilib olishganda qonun buzilish holatlari ro'y bergan. Endi u holatda endi o'sha tadbirkor meni mulkimga zarar yetkazildi, u noqonuniy qurilish qilindi-ku, u buzildi. Mulkimga zarar yetdi deb ham u tadbirkorlar shu tomonlama ham sudlarga bir qancha murojaatlar bo'ldi-da. Men shu ikkinchi tomonni ham o'ylash kerak-da. U qishloq xo'jalik ekin yeri, u davlat yeri, u o'sha necha yildir nima foydalanish uchun, masalan 30 yilga yoki 50 yilga u ijaraga berilgan yer. U yerga faqat yengil tipdagi qurilish qilish mumkin xolos. Qachon buzib olib ket desa, buzib olib ket
ketadigan holatda. O'xshagan narsada. Da, u tadbirkorlar nima qilgan? O'shlarga bloklar, katta devorlar bilan qurganda, uni kini hali kadastr qilib olishganda, mulk qilib olishgan. Shu holatlarga ham e'tibor berish kerak. Holatga aytib o'tsam, avvalambor shuni tushuntirishimiz kerakki, kadastr organlari bu o'zidan o'zi qayerdadir biror bir bino paydo bo'lganligi uchun borib hujjat qilib bermaydi hech qachon. Ya'ni huquq belgilovchi hujjat paydo bo'lishi kerak. Agar aniq tartib bilan aytadigan bo'lsak, 803-sonli ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazish to'g'risida qonun bor. Ya'ni o'sha yerda 31-moddasidan 36-gacha qanaqa hujjatlar huquqni ro'yxatdan o'tkazish uchun asos bo'lishi yozilgan, aniq. Agar o'sha hujjatlardan birortasi kelmasa, kadastr hech qachon hujjat qilib ro'yxatdan o'tkazib bermaydi. Bu boyagi holat aytgan e'tirozingizga yana bitta shuni aytishimiz kerakki, kadastr deganda ko'pincha noto'g'ri tushunchalar ham bor. Ya'ni borib o'lchab berilgan texnik hujjat bor, ya'ni yig'majil tayyorlab borib o'lchadik, mana shu joyda shunaqa bino bor ekan degan tushunchani beradi u. Ya'ni obyektni identifikatsiyasi. Va ikkinchi jarayon bu huquqni ro'yxatdan o'tkazish. Ya'ni mulk huquqini daxlsizligini ta'minlash bu aynan ikkinchi jarayon amalga oshish kerak. Ya'ni huquq ro'yxatdan o'tgan bo'lish kerak. U kadastr degani hech nima emas ekanda. Bu kadastr deganda kadastr deganda agar faqatgina borib o'lchab berilgan holat bo'lsa, u hech qanaqa huquq bermaydi. U faqatgina bor yo'q o'sha yerda shunaqa obyekt borligi bu nima uchun kerak? Ertaga o'sha noqonuniy qurilgan imoratni sudga berib buzdirish masalalarida obyektni biz identifikatsiya qilib berishimiz kerak. O'zi qayerda qurilgan u? Qanaqa qurilgan? Nimadan qurilgan? Nima bo'lgan degan savolga javob bo'lishi kerak. Ya'ni mana shuni biz farqlashimiz kerak bo'ladi. Ha, endi shu uchun aytmoqchimanki, borib o'lchab bergani bu kadastr hujjati qo'liga oldi degani emas-da. Ha, chizib berish keyingi jarayonga kerak. Huquqni ro'yxatdan o'tkazishda biz bilishimiz kerak qaysi obyekt qayerda joylashganligini. Ya'ni o'lchanmasdan turib ham o'zidan o'zi huquq ro'yxatdan o'tkazilmaydi hech qachon. Misol siz uy qurgan bo'lsangiz, kelib uyimni ro'yxatdan o'tkazsangiz, bormasdan turib ro'yxatdan o'tkaza olmaydi. O'lchash kerak qanaqa obyekt u, qayerda joylashgan, keyin keyingi jarayonni foydalanishga qabul qilinganmi yo'qmi, ya'ni qonunda ko'rsatilgan hujjat taqdim etadi. Undan keyin kadastr ro'yxatdan o'tgandan keyin soliq idoralarini reyestriga tushadi-ku va soliq idoralarida mana shu joy uchun shuncha soliq, mulk, yer mulk solig'i to'laysiz degan qog'oz keladi. Huquq ro'yxatdan o'tgandan, soliqqa ma'lumot ketadi. Soliqqa ma'lumot ketadi. O'sha siz chizma degan, plan degan paytda. Chizma degan holatda u biz obyektni identifikatsiya qilgan holatda obyekt boradi. Ya'ni fuqarolar huquq ro'yxatdan o'tgandan keyin emas, obyektni mavjudligi holatida to'laydi. Buni ozroq farqi bor, bu soliq kodeksi bilan tartibga solinadi. Yo'q, juda ham to'g'ri. Demak, u egalik qilish huquqiga ega yani, bo'lmasa ham shu yer uchun to'lab turadi. Soliq to'laganligi bu hali foydalanganligi. Ha, soliq to'laganligi hali unga huquq bermaydi. Huquq berish uchun belgilovchi ko'rsatuvimiz yakunlanyapti. Yana nima fermerlarimizni qiynayotgan, nima muammolar bor? Yuqorida aytib o'tdim, o'sha kompensatsiya 99-chi farmon. Belgi. Shuni aytmayapman. Mana hozirgi kunda yangiliklardan bittasi mana prezidentimiz 18-chi avgust kuni tadbirkorlar bilan uchrashdilar. Shu joyda masalan mulkiy, xususiy mulkni muhofaza qilish, himoya qilish ishonchli. Keyin tadbirkorlarga imtiyozlar berish bo'yicha o'nlab masalan imtiyozlarni aytdilar. Mana shulardan bittasi mana tadbirkor sifatida fermer xo'jaliklarida kameral soliq tekshiruvlarini kamaytirish, taqiqlanish, ya'ni soliq organlarining soliq to'lovchining hududiga kirish, soliq to'lovchining hududini va binolarni ko'zdan kechirish, soliq to'lovchidan hujjatlarni talab qilib olish va uni chaqirtirish, soliq to'lovchining hujjatlari va buyumlarini olib qo'yish kabi huquqlari bekor qilinadi. Bu bilan mana qaror bilan katta o'zgarish bo'ldi. Bundan tashqari sud orqali soliqni qabul qilgan qarorlarni bekor qilish ham yangilik kiritdiki, u ana shu davlat bojidan sudga berilayotgan ozod qilinadi. Xo'sh, marhamat. Haqiqatdan oxirgi so'nggi yillarda korrupsiya darajasini barcha sohada kamayishiga eng katta sababchi bo'lgan narsa bu jamoatchilik nazorati, ta'sirchan jamoatchilik nazorati. Fuqarolarimizda ba'zilari o'sha huquq borligini, ya'ni jamoatchilik nazoratining subyekti ekanligini ko'pchiligimiz bilmaymizda. Bu nodavlat notijorat tashkilotlari, ommaviy axborot vositalari, mustaqil blogerlar va har bir O'zbekiston Respublikasining fuqarosi jamoatchilik nazorati subyekt sifatida shu davlat organlarini chiqarayotgan
kararları, olib borayotgan ishlari bo'yicha o'zini pozitsiyasini bildirib, ularni ommaviy axborot vositalarida boshqa nashrlarda chiqib, ularni bevosita emas, bilvosita nazorat qilish mumkin-da. Bu Den Braunni raqamli qala asarida ham bir narsa g'obitda g'oya ustida qurilganda nazorat qiluvchilarni kim nazorat qiladi? Ya'ni nazorat qiluvchida yuridik tilda aytganda vakolat ko'payib ketishi bu korrupsiyani paydo qiluvchi birinchi omil. Ya'ni diskretsion vakolat deymiz, ma'muriy tartib-taomillar to'g'risida qonunda ham diskretsion vakolat deydi. Bu qanaqa hokim yoki boshqa mansabdor shaxs xohlasa shu ishni qiladi, xohlasa qilmaydi. Bu nima degani? Aniq ko'rsatmayapti. Mana shuni berib yuborish kerak yoki bermaslik kerak deb aniq ko'rsatmaydi. Xohlasa qiladi, xohlamasa qilmaydi. Demak, xohlasa qilish uchun nimadir qilinish kerak. Bu korrupsiyani paydo qiluvchi dastlabki omil. Boya suddan tashrif buyurgan sudyalarimiz ham aytib o'tgandi, barcha mulk huquqidan mahrum qilayotgan jihatlarni har birini sud tomonidan hal qilish bo'yicha shu tartibga o'tishimiz kerak. Nima uchun sud? Ma'muriy organ ham bir davlat organi, sud ham bir davlat organi. Sudda tadbirkorga yoki fuqaroga gapirish huquqi beriladi. Taraf sifatida o'zini e'tirozini bildirish huquqi beriladi. Shu orqali ma'muriy organ nohaq ekanligini unga isbotlab berish bo'yicha bitta huquq, bir imkoniyat beriladi. Agar haqiqatan ma'muriy organ, hokimlik yerda olib qo'yish to'g'risida qarorni noqonuniy chiqarayotgan bo'lsa, sudya unga baho berib, uni o'z vaqtida mana shu noqonuniy xatti-harakat bo'lishdan oldin oldi olinadi. Qisqacha. Xo'p, katta rahmat. Bir og'iz gap. Mana o'zingiz keltirgan muammolarni yechish uchun shuni ichida qaynab yuribsiz, ancha gaplashdik. Muammolar yetarli. Nima qilish kerak deb o'ylaysiz? Bir og'iz faqat, vaqt g'animat. Birinchi navbatda shu bugungi kunda ko'pchilik davlat tashkilotlari ham, nodavlat tashkilotlari ham harakat qilyaptiki, shu murojaatlar, aholining murojaatlari, fuqarolarning, tadbirkorlarning murojaatlari asosida yuzaga kelayotgan tizimli muammolarni aniqlab, o'z vaqtida ana o'sha qonun hujjatlariga o'zgartirish kiritishni taklif qilish kerak. Bizda ko'pchilik davlat tashkilotlari qonunchilik tashabbusiga ega bo'lgan tashkilotlar bor, ular yuqori turuvchi organlar. Undan tashqari bugungi kunda ko'pchilik davlat organlari qonun normativ huquqiy hujjatlarida o'zlari tashabbus qilib qabul qilish bo'yicha o'zlari g'oyalarini ilgari suryapti. O'sha jarayonlarni jadallashtirish kerak, mavjud muammolarni imkon qadar bartaraf qilib, amaldagi qonun hujjatlarini barcha fuqarolar, nodavlat notijorat tashkilotlari birgalikda ta'sirchan jamoatchilik nazoratini o'rnatib, korrupsiyaga barham berish kerak. Katta rahmat. Bilasizmi, har bir ko'rsatuv paytida, ko'rsatuvdan keyin endi biz uchrashamiz, hammamiz eldi ichida yashaymiz. Yuzlab murojaatlar bo'ladi. Muhtaram teletomoshabinlar so'raydi mendan, murojaatlarimiz nima bo'ladi? Murojaat tushgan har bir murojaatni muhtaram teletomoshabinlar mana shunaqa biz mutasaddi tashkilotlarga yetkazamiz va ular bilan hamkorlik qilib va natijasini ham kuzatib boramiz. Xo'sh, endi yo, hozir endi bo'lmaydi. Siz mana ko'rdingiz, endi ikkita muammo kelib chiqdi. Bitta muammo, demak, fermerlarning hali haq huquqlari, pul olish darajasi hali to'la yechimini huquqiy jihatdan ham, amaliy huquqiy jihatdan bordir, lekin amalda ta'mi yechilmayapti ekan. Mana bularni pullari yotibdi, milliard milliard. Bu tadbirkor uchun hamma narsa. Marhamat. Ko'ryapmizki, mana shu jarayonni ham bildikki, hozir muammo adliyada tadbirkorlar bilan ko'rib qonunlarni mukammallashtiryapti tadbirkorlar manfaatida. Sud qaror chiqarib beryapti, demak undirilmayapti, dastlabki qaror noto'g'ri bo'lib chiqyapti ko'p holatda. Demak, mana o'zimiz takliflar berdik hamma. Yana bitta taklifda endi, masalan, aytaylik bir xil ayrim tadbirkorlar bor, bitta yeri bo'yicha bo'lsa boshqa 10 ta yana yeri borda. U demak ish faoliyati bor. Taklif beraylik, demak hokimiyat ham davlat vakilimi. Nalogdan taklif beraylik, o'sha zararni hisobidan mana nalogim bor ekan, mana bu tashkilotlaringni nalogini olib tashlaylik, aytaylik. Bojxonadan shunaqa mol olib kelayotgan ekansan, bojdan bir shunaqa taraflarni ham o'ylash kerakmikan? Endi bir taklifda, endi bu tadbirkor uchun o'tirib nima yengillik qilish masalalarini ko'rib chiqish kerakda mana taklif. Xo'p, katta rahmat. Endi biz ko'pincha muammolarga to'xtalamiz, lekin aslida Xudoga beadad shukr, tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha ham, fermerlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha ham biz avvallari tasavvur qilishimiz juda qiyin bo'lgan
mana imtiyozla berilyapti, qo'llab quvvatlanyapti, moratoriyla e'lon qilinyapti, soliqlardan ozod qilinyapti, qo'shilgan qiymat solig'i mana nima deydi, gap taksmi taks gap degan bugun bekor qilindi. Ma'lumotlar chiqdi. Xudo xolasa bu jarayon tobora shiddatli tus oladi. Bizni vazifamiz mana shu islohotlarimizga xalaqit berayotgan illatlarni fosh qilish va ularni bartaraf qilish bo'yicha jamoatchilikka, rahbariyatga kerak bo'lsa mana shu fikrlarni yetkazish. Endi bugun ko'rsatuvimizdan xulosa, albatta buni biz ijtimoiy tarmoqlarga qo'yib Adliya vazirligiga yuboramiz. Oliy sud vakillari shu yerda. Ertaga sizlarga ham bu ko'rsatuv yetib boradi, advokaturaga ham yetib boradi va bugungi takliflarni qabul qilinayotgan hujjatlarda albatta inobatga olasiz degan umiddamiz. Shuning uchun ko'rsatuvimizda ishtirok etganlaringiz uchun katta rahmat. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.